og'ir mehnat qilish qisqa muddatda yutsangizam uzoq muddatda yutqizadigan qaror. Notebook kengaytirsa bir qop pul bo'lardi, ko'tarilish ham og'ir bo'lardi, shu pul bilan chiqib ketardik. Savdo markazlarini bizga chiqardingiz. Xushlar desak bo'ladi. O'zimizga o'xshagan qoraqosh, qorako'z yigitlar 250 ming, 300 ming dollar yillik oylik olishadi. Birinchi qoidani aytaymi? Birinchi qoida bizda kerak sifatlar umuman yo'q. Buzishni o'ziga 10 ming dollar pul ketgan. Men aytaman, qaysidir ma'noda davlatimiz rahbari bizdan biznesni qutqarib qolgan deyman-da. O'zi nima uchun svet o'chirib o'tirasizlar mana o'zlaridan so'rashimiz mumkin. Ya'ni diplom endi hech narsa. Talabalik oltin davrim degan so'zi. Bu oltin haqiqiy oltin davr. Lekin oltin davr degani bu yallo qilib o'tkazadigan davr emas. Kimlar suhbatga bordi ishga? Menga buzishni o'rgating dedi. Senga buzishdan emas, tuzishdan ko'proq pul keladi. Ha, to'g'ri. Bu ko'rinishdagi bino Toshkent shahrida bir 10-12 million dollar tursa kerak. Ochig'i dasturchilik vaqtim sog'inaman. Ko'pchilik yoshlar ishga kirishadi-da, boshlanishiga 500-600 dollar bir oylik oladigan bo'lsa, qorni to'yib qolish kerak emas-da. Ikkinchi o'ringa shu iPhone'ning eng oxirgi modeli, to'g'rimi? Eng oxirgi modeli. To'g'risi, bu mavzuda gapirish oson emas, chunki gapirmaslik ham noto'g'ri bo'ladi, gapirish ham noto'g'ri bo'ladi. Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida Intervyu TV kanali hamda Feruz Muhammad. Biz Toshkent shahri Sergeli tumanidamiz. Chunki bugungi qahramonimiz bilan intervyu aynan shu yerda bo'lib o'tadi. Bugungi qahramonimiz o'zining manfaatli loyihalari bilan shaxsan prezident e'tiboriga tushgan tadbirkor. Gaplaringizda sezdimki, o'z paytida qiynalgansiz. Bu kunlarga kelganingizni qadriga yetyapsiz. Ko'zingizda shu aytib turdi va menga siz juda ma'qul bo'ldingizki. Uning 27 kvadratlik kichkina xonadan boshlangan biznesi bugungi kunda butun boshli universitetlarga aylangan. Qahramonimiz yaqin o'tgan yillar davomida 2000 dan ortiq dasturchini yetishtirib bergan PDP Akademiya, PDP Universitet va PDP maktab ta'lim dargohlari asoschisi. Xullas, bugungi qahramonimiz IT tadbirkor va biznesmen Odilbek Mirzayev bo'ladilar. Xudo xolasa bugun ular bilan juda katta intervyu bo'lib o'tishi kutilyapti. Ta'lim intervyusi juda ham qiyin. Bugun syomkamizning 3-chi kuni. Odilbek akani shaxsan 3 yildan buyon juda yaxshi taniyman. Ular haqiqatan ham ta'lim fidokori. Xudo xolasa intervyumizni qo'llab-quvvatlab, o'z fikrlaringizni, izohlaringizni ayamasdan qoldirasiz degan umiddaman. Bilasiz, o'zi umuman like yoki izoh so'ramayman. Bu intervyu haqiqatan ham juda ko'pchilikka, ayniqsa yoshlarga manfaatli bo'ladi degan umiddaman. Xullas, biz intervyuni boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Feruz aka, yaxshimisiz? Salomatmisiz? Yaxshi keldingizmi? Omonmisiz? Rahmat. Dam olish kunida ham bel taqildik sizga. Endi kecha va undan avval kunlar juda gavjum edi bu yog'i. Mana aynan shu kunni endi sal ko'rib, mundoq aylanib chiqishga odam kamroq bo'lsin dedik. Rahmat katta. Xush kelibsizlar. Xursandmiz. Xo'p, endi bizni bir tanishtirib chiqing universitet bilan. Bo'ladi. Xo'p, universitetimizda bu yerda kutish zali va bizda universitetimiz umumiy maydoni 16,5 ming kvadratni tashkil qiladi. Bu yerda bizda o'quv xonalari, leksion zallar, laboratoriya zallari, pastda hozir mana kantin ishga tushyapti. Bolalar bir so'z bilan aytganda ta'lim va ta'lim atrofidagi ishlarni qilish uchun va shuningdek bizda ko'proq universitetda recreation zonalar deymiz, co-working zonalarga ham ko'proq e'tibor beryapmiz. Va shuningdek bizda yana bir katta tadbirlar zalimiz bor. Tadbirlar zali bu o'rindiqlari bir 200 dan ortiq va umumiy tomosha qilish mumkin bo'lgan zonalar 500 ga yaqin zonalarimiz bor. Va bu yerda biz asosan shu tadbir o'zimizni bir speakerlar chaqirgan holatda ularni muvaffaqiyatlan ko'ramiz. Shuningdek bizda ta'lim dasturimiz bir siz bilan suhbatlashganimiz to'laligicha ingliz tilida va chet el ta'limini beramiz. Shuningdek bizda ikkita diplom olish mumkin. Ya'ni O'zbekistonda tan olinadigan diplom va chet elda ham o'tadigan xalqaro diplom. Umumiy shular hozir xudo xolasa mana bu bino o'tgan yili 2022 yil bu binoga ko'chib o'tdik. Bu yildan o'tgan yilda ish boshladik. Mana bu yildan
yana deyim hamma nima deyish sharoitlarimizni to'laligicha qilgan holatda mana bu yildan yana ishlarimizni davom etkizyapmiz. Odilbek aka, deyarli bir avlod vakillarimiz va bizning avlod vakillari asosan deyarli barchasi universitetga kirishni orzu qilishardi. Birorta odamda men ko'rmaganman, universitet ochaman kelajakda, kelajakda IT ni o'rgataman yoki IT ga ixtisoslashgan universitet ochaman degan birorta bir maqsad orzu bo'lmagan. Agar bunaqa orzu bo'lganda men aniq eslab qolgan bo'lardim, chunki bu narsa anqon urug'i bo'lardi. Xo'p, sizda hammasi nimadan boshlangan va bugungi kundagi o'sha bugungi yoshlardagi imkoniyat sizda bo'lganda siz qanaqa yo'l tutgan bo'lardingiz? Feruz aka, bu savolingiz uchun rahmat. Bu savol aslida keng savol men uchun. Men buni maktab davridan deb aytardim, chunki menga bolaligimda o'qitirishardiki, mani bobomlar matematikadan, demak, o'qituvchi bo'lganlar, matematikadan bir ilmga ega bo'lgan inson bo'lganlar. O'sha paytda mana rayonni Garona degan aslida bo'lardi, o'sha rayonni Garonalarni boshqargan inson bo'lgandi. Ya'ni qondan o'tgan deyish mumkin va o'sha vaqtda bolaligimda o'sha 2-sinfdan to 11-sinfgacha bo'lgan vaqt davomida matematikadan turli xil fan olimpiadalarda qatnashgan. U yerda 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinlarda har yili o'rin olardim viloyat, tuman bosqichlarida va ichimda endi bilasizki, matematikani uddalagan inson ko'p narsani uddalashga qodir bo'ladi. Shuning uchun ham menda shu vaqt davomida o'qib borgan sari demak universitet tayyorgarlik ko'rish ham bo'lgan va bir Allohning taqdiri bilan 10 yoshda otamlar qazo qilganlar va onamlarga hamma mas'uliyat onamlarning bo'yinda bo'lgan va bizlarda bitta va yagona yo'l bo'lgan, bu faqat ilm yo'li. Chunki ilmsiz bu jamiyatda bir sotsial lift sifatida yuqoriga ko'tarilishni iloji juda qiyin bo'lgan. Shuning uchun bizga bolaligimizdan mana singlim ham ilm yo'lini juda ham qattiq ushlaganmiz. Shu sababdan ham bizga men hamma universitetga tayyorgarlik ko'rishni 11-sinfda yoki 10-sinfda boshlasa yoki kimdirlar otasini, amakisini puliga boshqasiga harakat qilgan bo'lsa, bizda faqatgina ilm bo'lardi va 8-sinfdan boshlab men o'sha vaqtlarda abituriyentlar qayerda tayyorgarlik ko'rardi? Ustozlarda, repetitorlar tayyorgarlik ko'rardi. 8-sinfda meni ustozim Mahmudjon domlaning yoniga borganman. O'sha vaqtda 8-sinfda gavdam ham katta emas edi. Bunaqa stol bo'ladigan bo'lsa, stolga bo'yim yetar yetmas darajada borardik. Va 1-2 yilda o'zida menda 9-sinfda o'zida menda matematikadan ham, fizikadan ham yuqori ball to'plash salohiyati paydo bo'ldi. Bunga bir iqtidorim bor ekanmi? Va matematikadan bir 35-36 darajaga, fizikadan esa 32dan ko'proq ball to'playdigan darajaga chiqdim. Va endi qanaqa universitet tanlash kerak degan yo'l turdi. O'sha vaqtda tadbirkorlik qilish umuman odamning aqliga sig'masdi. Davlat ishxonalariga kirish ham oson bo'lmasdi. Va davlat ishxonalaridan ham kirish mumkin bo'lgan joylar, masalan, prokuror bo'lish, diplomat bo'lish yoki bo'lmasa militsiyada ishlash o'sha vaqtda moda edi deylik. Va men ko'proq SMB'ga qiziqardim, davlatga xizmat qilishga qiziqardim. O'sha 9-sinfda 16 yoshligimda shunga maqsad qilganman va 18 yoshimda Toshkent axborot texnologiya universitetini axborot xavfsizligi yo'nalishiga 205.5 ball bilan, demak, 7-chi o'rinda byudjet grant asosida kirganman va o'sha vaqtda ona tilini ham o'qib, ona tildan ham adashmasam 31dan 32dan yetganman. Ya'ni ona tilini ham o'qishga bir iqtidorim, zehnim bo'lgan. Avvalo shu natijalarimizga men avvalo Allohga hamd aytaman. Lekin bizga hozirgi imkoniyatlar bo'lganda bundan ham katta natijalar qilarmidik? Chunki o'sha vaqtdagi zehnimiz, iqtidorimiz ko'p narsaga qodir bo'lardi-man. Nimaga bunaqa narsani aytayapman? O'tgan 1-2 yil oldin bizda o'qigan bir Jizzaxli yigit keldi. Jizzaxlik yigit keldi-da, bizani PDP akademiyani bitirgan, o'zi 16 yoshda, IELTS darajasi 7.5 ball, PDP akademiyani ham zo'r natijalar bilan bitirgandi. Qayerga kirmoqchisan desam, men MIT'ga kirmoqchiman dedi. MIT'ga kirish uchun SAT'dan, SAT'ning eng yuqori balli 1600 bo'ladigan bo'lsa, 1510, 1520 to'playotgan ekan.
Va yaqinda o'tib kelgan chiqdi. Ular hozir umuman butun dunyoda top 5 tarif kiradigan Yale degan universitet bor. Shuni computer science yo'nalishiga o'qishga kirdi. Men o'ylaymanki, bizani salohiyatimiz, siz bizani salohiyatimizdagi yoshlar o'sha vaqtda o'zini ustida ishlaganda shu dunyoning top universitetlariga kira olardi. Va dunyoni bir boshqaruv pozitsiyalarigacha yetib bora olardikmi? Va bu yerda mana davlatimiz mustaqil bo'lgan vaqtda bunaqa imkoniyatlar ko'p berilgan. O'sha 98-yildan 2002-yilgacha o'sha Umid fondi ajratilgan. Adashmasam bir 800 nafar atrofidagi yoshlar o'qib kelgan. Va o'sha insonlar hozir mana vazir bo'lyaptilar. Sherzod Shermatov shu fonddan ketgan va ko'p do'stlarimiz shu Umid fondidan ketgan hayotda bir o'zlarini o'rnini topgan katta pozitsiyalarda, zo'r pozitsiyalarda ishlayapti. Biz ham men o'ylaymanki, men endi o'zimni maqsadim nimaki, shu qilayotgan loyihalarimizda shunaqa talantlar topaylikdi, shu talantlarga imkoniyat berib, shu hayotini yaxshi tomonga o'zgarishiga va kerakli katta pozitsiyalarga borishiga sababchi bo'laylik degan bir ichimda katta maqsad bor. Shu maqsad yo'lida demak turli xil ta'lim loyihalari bilan shug'ullanib kelyapmiz. Bu loyihalar haqida mana intervyu davomida batafsil to'xtalamiz. Xo'p, davlat ishida ishlash maqsadi nima bo'ldi? Amalga oshmadimi? Qabul qilishmadimi? SMBga 4-chi kursda topshirdim. Hujjatlarimni qabul qilishmadi. Sabablarini ham bilmayman, rosti. O'sha vaqtda do'stlarimiz bilan bir yaxshi fraza bor edi. SMBga kira olsang bu omading, kira olmasang bir baxting degan. Demak, baxtli ekanmiz, kira olmamiz dedi-ku. Va universitet bitirgandan keyin Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi Yangi texnologiya ilmiy axborot markaziga dasturchi injener sifatida kirdim. Va shu bilan parallel ravishda boshqa o'rindoshlik asosida boshqa davlat tashkilotlarida ham ishlay boshladim. Bu tashkilotlar tovar xomashyo birjasi, xalq tilida UZEX deymiz, UZEX'da ishladim. Iqtisodiyot vazirligi hozir mana kambag'allikni qisqartirish va iqtisodiyot vazirligi bo'lgan. Shu vazirlikda ishladim. Shuningdek, davlat demak bosh prokuraturasi, generalniy prokuraturada va boshqa turli xil davlat idoralarida dasturchi injener, team leader, loyiha menejeri sifatida demak ishlay boshladim va u yerda katta tajribalar oldim ustozlarimizdan. Shu tajribalarni qo'llagan holatda mana 2017-yilda davlatimizdagi bo'lgan o'zgarishlardan bir ilhomlanib tadbirkorlik faoliyatiga yo'l qadam qo'ydik va 6 yildan beri tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanib kelyapman. Sharoitlar haqiqatdan zo'r. Universitetga gap bo'lishi mumkin emas. Mana deyarli 2-3 kundan beri shu yerdamiz. O'zimizni uyimizdek bo'lib qoldi bu joy. Xo'p, taxminan mana shunaqa zo'r universitet ochish uchun, shunaqa bir ta'mirlash uchun qancha pul ketar ekan? Bizani umumiy shu PDP universiteti loyihasi shu to'laligicha ishga tushgungacha bo'lgan jarayonda 3 million dollardan baholagan 3 million dollar atrofida, ya'ni bu yerda o'quv dasturlari, bu universitet konsepsiyasi, remontlar, texnika jihozlari, umuman smeta qilib budjet qilganimizda 3 million dollar ortiq budjet kirgandik. Hozir deyarli o'sha hammasini yopib kelyapmiz, xudo xolisa. Bu binodan tashqari bo'lgan xarajatlar. Binodan tashqari bo'lgan xarajatlar. Binochi. Bino endi bu ko'rinishdagi bino Toshkent shahrida bir 10-12 million dollar tursa kerak. Xo'p, bu yerda hozir bir vaqtning o'zida qancha bola IT'ni o'rganishi mumkin? Bu yerda umumiy sig'imimiz, demak, umumiy bu hamma vaqtlarni hisoblaganda 6000 nafargacha demak, talabalar o'qishi mumkin. Bu binoda boshlang'ich ko'rinishda ikkita katta loyihamiz amalga oshiramiz, chunki binoni o'zi ham uchta korpusdan iborat. Bitta korpusida biz PDP School, ya'ni xususiy ta'lim muassasasi, mana sentyabr oyidan boshlanyapti bu bitta loyihamiz bo'lsa, o'tgan 2022-yilda boshlangan xalqaro IT universitet loyihasi va bu yerda hozir 2-chi yilni hisobi bilan 1200-1500 atrofida talabamiz bo'ladi. Biz bu yerda xudo xolasa bu ham bu loyihamiz ham bu joyimiz ham biza uchun aytish mumkin bo'lsa bir 3-4 yillik makon bo'lishi mumkin. Xudo xolasa shu siz bilan suhbatlashamiz. Yanada kengayish shahar tashqarisida alohida hamma imkoniyatlarga ega bo'lgan haqiqiy kampus maqomiga ega bo'lgan bino va u yerda nafaqat o'qish, ishlash, o'z mehnat karyerasini boshlash, xorijiy kompaniyalarda o'zini kompaniyalar yo'liga taklif qilish emas. Shuningdek, bu ekotizimning ichida
masalan, shahar tashqarisi qilinyapti. Shahar tashqarisi qilingandan keyin ota-onalar borishi, ularni dam olishi, uylar ham bo'lishi. Albatta, uylar ham bo'ladi, apartmentlar ham bo'ladi. Shu ko'rinishda bir PDP Valley nomli bir kichik shahar qurish maqsadimiz bor. Bu bizada o'sha intervyu davomida aytganimdek, 2030 yilgacha bo'lgan qiladigan aniq strategik masalalarimiz aniq yozilgan. Bizdan ingliz tilida aytamiz, vision 2030-gacha yo'limizni aniq ko'ramiz va shu yo'l bo'yicha hozir harakatlanyapmiz. Hozir mana ishlayotgan joylaringizni, ishlagan joylaringizni sanayapsiz, haqiqatdan juda katta joylarda. U yoqda shu soddaroq qilib tushuntiring, nima ishlar qilgansiz? Mana soliq qo'mitasida nima qilardik? Mana buxgalterlar ochko topshirishadi. Ochko topshirganda avvallari qanaqa bo'lardi? Buxgalterlar hujjatlarni ko'tarib, davlat soliq inspeksiyasiga borib, u yerdagi soliq inspektorini birga navbat kutishardi. Bu kutadigan navbatlar bir kun, 3 kun, 1 haftalar davom etardi va ularga ayrim demak, noqonuniy harakatlar ham u yerda oralashishi mumkin edi. Ehtimoli bor edi, deylik, ehtimoli bor. O'sha bu elektron tizim hamma narsa onlayn ravishda, elektron kluch orqali, ETSP orqali kluchdan demak, podpis qilib yuboriladi va o'sha hujjatlarni inspektor qabul qiladi va u yerda har birta qilinayotgan harakatlar demak, ro'yxatga olib boriladi. Va o'sha vaqtda mana interaktiv xizmatlar juda ommalashgan edi. O'sha interaktiv xizmatlarni juda katta qismini shu jamoada ishtirok etgan holatda qilganmiz va loyihalarimiz bir 10 dan ortiq loyihalarda ishtirok etganman va bu loyihalarni umumiy qiymatini hisoblaydigan bo'lsak, hozirgi kunda bir 4-5 million dollar atrofidagi loyihalarda ishtirok etganman. Va bularda bir hozir ham mana o'sha biz qilgan platforma ishlab turadi. Men o'zimizni shogirdlarga yoki do'stlarimizga mana bu joyni men qilganman, mana bu joyni men qilganman deb qazir ma'noda bir faxr tuyg'usi tuyuladi bu yerda. O'sha vaqtlarda misol aynan o'sha vaqtda ham hozir ham menimcha bundan keyin ham IT ishlariga oyligi juda katta bo'lgan, juda katta bo'lgan. Siz ham oyligingiz adashmasam shu 1 matil o'sha vaqtda bir oyda bitta matizni puli darajasida oylik bo'lgan. Lekin universitet ochish, umuman ta'limga yo'nalish qanaqa bo'lgan? Qanday o'tgansiz? Keling, mana o'sha, demak, davlat xizmatchisi bo'lgan davrimdagini maoshlar haqida aytib o'tadigan bo'lsak, menimcha ko'pchilikka bir qiziq bo'lishi uchun aytaman. Davlat soliq qo'mitasida alohida oylik olardik. U yerda bir 1.5 ming dollar atrofida oylik berishardi. Shuningdek, qo'shimcha o'rindoshlik asosida demak 2012-2015 yillar davomida demak UZEX'da ishlardim. UZEX'da bu loyiha asosida olinardi va loyihalar qilayotgan vaqt davomida bu yerda demak loyihalarni yopganimiz sari pul berishardi. Odatda 3 oy, 4 oy, 5 oyda bir marta pul olardik. O'sha vaqtda noutbugimda sumkasi bo'lardi. Noutbugim sumkasida noutbugimni olib qo'yib, katta sumka edi. Ichiga o'sha kassadan pul olardim. Noutbuk kengaytirsa bir qop pul bo'lardi. Ko'tarish ham og'ir bo'lardi. Shu pul bilan chiqib ketardik. Menimcha 22 yosh, hali universitetni endi bitirgan, demak, yosh uchun bu yaxshi natija bo'lgan deb o'ylayman. Bir qop pul. Bir qop pulni ko'tarib chiqib ketish. Shu sababli, demak, ishxonada ham yaxshigina karyerani ro'z qila olganmiz. Bu zo'r. Bir qop pulni tashab yoki yanada odamlarga tushunarli bo'lishi uchun har oydagi bitta matilga yetadigan maoshini tashab umuman bir boshqa yo'nalishga o'tish, ta'lim berishga o'tish. Endi ta'lim berish juda ham qiyin deb o'ylayman men o'zim. Nimaga bu maqsad paydo bo'lgan? Men har doim Feruza aka, mana ichimda bir men uchun ochig'i bu bir odamlarga noto'g'ri eshitilishi mumkin. Pul men uchun har doim birinchi maqsad bo'lmagan. Maqsad bo'lgan. Har doim pul maqsad. Bu narsani yashirmaymiz. Lekin birinchi raqamli maqsad emas. Men o'sha vaqtda 2016-2017 yilda, demak, Generalniy prokuraturada, Bosh prokuraturada elektron hujjat almashinuv loyihalarini qilardik va o'sha vaqtda davlatimizdagi o'zgarishlar sababli hamma biladigan MIP, majburiy ijro byurosi tashkil qilingandi va shu majburiy ijro byurosida mana kunuzda ham anaqasi chiqqan, demak, maqolasi chiqqan, topsak qo'ysak bo'ladi. 7 milliondan 11 milliongacha oylik beramiz degan. O'sha vaqtda bu raqam 2000 dollar, 1.5 ming dollar atrofida, lekin bu raqam
2000 dolar da, 1.5-2000 dolar atrofida. Bu rakam juda ham katta rakam edi. Çünkü davlat xizmatchisi 11 million oylik oladi deganlarsa, o'sha vaqtda davlat xizmatchilari adashmasa 3-4 million oylik olardi. Ve ko'pchilik hujjat topshirishni boshladi. Aynan shu texnitskiy universitetlar, deylik Toshkent Xabarot Texnologik Universiteti, Texnik Universitet ve boshqa universitet talabalari kelyapti de. Mana o'zimiz tilda aytaman, nimani bilasan desa, C++ bilaman, CSS bilaman, HTML. Bu degan juda ham bazaviy bilimlarda, juda ham kam bilimlar. İlk bosqichda. İlk bosqich. Bu bilimlar bilan demak proyektlarda qatnashib bo'lmaydi. Ko'rdim, ko'rsam universitetlar yetarli darajada bilim bermayapti. Hozir ham menimcha shunaqa ko'p universitetlarda bermayapti. Bu yoqda esa davlatda shunaqa katta ish o'rinlari bor. Va bu o'rinlar ko'ryapman, interaktiv uslugalar rivojlanyapti. Demak, IT bozor kengayib boryapti. Demak, bu yerda bir katta imkoniyat ko'rildi. Shu bilan birgalikda bu loyihani boshlashga men asosan demak, GOS loyihalarini, davlat loyihalarini loyihalash bilan shug'ullanganman va bu loyihalarni shug'ullanishda bitta katta muammo bor edi. Muammo shuki, davlat loyihalarini olsangiz, siz loyihaga egalik qilishingiz bilan birgalikda dastlab 15%ni berardi. 15% albatta bu kichikroq summa hisoblanadi. Keyin loyihani yopib bo'lganingizdan keyin bu 3 oy o'tadimi, 6 oymi, 1 yilmi, 2 yildan keyin qolgan 85%ni to'lab beradi. To'lab bermasligi ham mumkin, agar loyihani topshira olmasangiz-da. Endi bu loyihalarni qilish uchun esa jamoa kerak. Jamoani esa ushlab turish kerak. Ushlab turish uchun qo'shimcha mablag' kerak. Shu sababdan men ta'lim loyihasiga qo'l urdim. Dadam, bobom o'qituvchi bo'lganiga, balki o'zimda ham o'qituvchilik qoni qon tortgan bo'lsa kerak. Shuning uchun shu yo'nalishda ish boshladik. Boshlanishiga men o'zim bir programma qildim. Butun dunyodagi eng trenddagi texnologiyalarni oldim, O'zbekistonda qo'llaniladigan texnologiyalarni oldim. Ayniqsa enterprise sektor deymiz-a, shu demak, biznes sektorga rivojlanadigan, demak, davlat sektorini rivojlantiradigan frameworklar tanlab olib kurs qildim. 9 oylik kurs. 9 oylik kursni planini Facebook'a qo'ydim. Bir haftaga qolmasdan 24 ta bola yetib keldi-da. Bitta 22 kvadrat kichkina joy oldim, o'qish boshladim. 9 oylik dastur. 3 oyga qolmasdan bolalar zo'r-zo'r joylarga ishga kirishni boshladi. Ular ma'lum bir bilim bo'lganda, to'g'rimi? Faqatgina fundamental bilimi bor xolos. Ha, fundamental bilim. Shu bilimlar bergandan keyin ishga kirishni boshladi. Endi ana ingliz tilida aytamiz, ana word of mouth deymiz. Yaxshi gap tez tarqalar ekanda. Bir pasda bolalar uje qatta o'rganding, mana universitetda o'qiyotgan bolaga o'sha vaqtda 500-600 dollar pul bersa, bu to'ppa-to'g'ri albatta. U payt ishlashdi, o'zi qiyin bo'ladi. Hozir ham shu. Ha, bir pasda yig'ilishdi va bu yerda ana biza karra-karraga tezroq rivojlandi. Odilbek aka, biz qayerdamiz? Biz navbatdagi manzilimiz BDP Junior loyihasi. Bu loyiha asosan 8 yoshdan 17 yoshgacha bo'lgan yoshlarni, o'smir yigitlarni, yigit-qizlarni qamrab oladigan loyiha. Bu maktabga qo'shimcha ta'lim sifatida ochilgan loyiha, ya'ni bolalar yozgi vaqtda yoki maktabdan qo'shimcha ravishda IT sohada o'zlarini bir sinab ko'rishga mo'ljallangan loyiha. To'g'risi bu loyiha menga juda ham o'zimga ham ko'p yoqadi, chunki bolalar keladi-da kichkina-kichkina bolalar o'zlari jug'ur-jug'ur qilib bir narsalar qilishadi, juda ham anaqa. Bu manzilimiz juda ham senter joyda joylashgan ekan, shuni alohida ta'kidlash kerak. Mana shundoq sirki yonida, xuddi shunday, Xadra maydonida. Xadra maydonida metro ham juda qulay, xullas juda-juda zo'r lokatsiyada joylashgan ekan. Mana ota-onalar farzandlarini sirk olib kelgan vaqtda bu yerdan ham bemalol ko'rib o'rtalar bo'ladi. Ichkaridagi muhitni ham mana ko'rasizlar o'zlaringiz jarayonda. Bu ancha yildan buyon sizga qarashli joy, to'g'rimi? Xo'p, suhbatimiz davomida aytgandik, BDP demak, ekotizim rivojlanish bosqichida birinchi 22 kvadratlik joyda, keyin demak, kosmonavtlardagi 200 kvadrat atrofidagi joyda, bu 600 kvadratga yaqin maydon. Bu bizani 3-chi joyimiz edi. 4-chi joyimiz BDP Akademiya. Biz hozir, demak, bu bizada 2019 yil aprel oyidan beri biz shu yerda faoliyat yuritamiz. Marhamat. Eng o'sha keksa manzillardan biri ekan sizlar faoliyatlaringiz. Marhamat. Yuring. Feruz aka, bu yerda ham juda ham aslida ko'p bitiruvchilarimiz o'qib bitirib yaxshi joylarda ishlashgan. Mana bu yildan 2023 yildan bu loyihani alohida bir binoga olib chiqdik.
PDP Junior loyihasi bu aytgandek 8 yoshdan 17 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun bir zamonaviy texnologiyalarni, zamonaviy bilimlarni o'rganadigan bir bilim dargohi. Bu bo'yicha ham menda ambitsiyalar juda ham katta. Men o'zimni farzandiman, 6 yoshli o'g'lim ham shu yerda kelib ta'lim oladi. Alohida o'qituvchilar o'sha robototexnika bo'yicha bilim berishadi. Agar siz qiziq bo'lsa, kirib ko'ramiz. Marhamat. Xo'p, ishni shunda hozir o'sha deylik 20-27 kvadratli joyda boshlagansiz. Undan keyingi etap qanaqa bo'lgan? Birdan akademiyaga o'tilmagan menimcha. Undan keyingi etap undan keyin bizda kosmonavtlar metrosida umumiy kvadrati 200 kvadrat, 192 kvadratlik bino edi. U 6-7 xona edi. U yerda alohida biznes sentrda joy oldik va u yerda asosiy auditoriyasi talabalar, talaba bo'lganda ham ochiq aytaman, Toshkent axborot texnologiya universitetini 90% Toshkent axborot texnologiya talabalari bo'lardi, boshqa universitetlardan ham kelishardi va u yerda ham 1.5 yil atrofida ish yuritdik. Shu bilan birgalikda men shu 2017 yildan 2019 yilgacha vaqt oralig'ida nafaqat bu ta'lim loyihalari bilan, balki davlat loyihalari bilan ham shug'ullandim. U vaqtda shu Davlat soliq qo'mitasida yoki boshqa do'stlarimiz loyihalarida ishtirok etdim. Bu davrda 2017-2019 da men ko'proq bir o'tish davri deyman, chunki tadbirkorlik bo'lib tadbirkorlik emas, demak davlat ishi bo'lib davlat ishi emas, ikkalasini ham aralash holatda olib keldik. Lekin tushundimki, bitta ishni mahkam, qattiq ushlash kerak ekan. Va 2019 yilda shu Hadrada 600 kvadratlik katta joy oldik, ma'lum bir ma'noda. Va o'sha joyda bu faoliyatimizni bir IT akademiya deb nomlab, IT akademiya ko'rinishida ish boshladik va u yerda bir 800 nafarga yaqin talabalar tahsil olishni boshlashdi. Bir paytning o'zida. Bir vaqt o'zida. Bu misol uchun deylik o'quvchi yig'ish qanaqa bo'ldi. Keyin akademiya ochish ham menimcha o'z-o'zidan hozir mana bizni ko'rayotgan odam juda tez bo'ldi. Endi natijani ko'ryapti-da faqat. Juda tez bo'ldi deb o'ylashi mumkin. Akademiya ochish o'zi qanaqa, bosqichlari qanaqa, nima eng sizga o'sha yodingizda qolgan, xayolingizda qolgan va hozir ham eslasangiz, "Oh" deb boshingiz og'riydigan, yurak og'riydigan darajada qiyinchiliklar nima bo'lgan va odam yig'ish qanaqa? 8 yilda bu yana IT bo'yicha menimcha oson emasdi. To'g'ri aytasiz aka, ayrim narsalarni o'tgan narsalarni faqat o'zim bilaman, yonim atrofdagi jamoadagilar bilan. Bu oson bo'lmagan. Rostdan hozir bu yerda suhbatlashib o'tirish 2 minut aytilgan gap. 2 minut aytilgan gap. Mana bitta case men juda ham ko'p eslayman. 2017-yil yo 14-chi yo 15-chi sentyabr atrofi edi. O'sha vaqtlarda bilasiz, universitetni, Toshkentdagi universitetdagi ham talabalarni viloyatlarga paxtaga olib chiqardi. Bizani asosiy auditoriya esa talabalar. Va talabalar paxtaga chiqqandan keyin kamida 2 oysiz qaytib kelmaydi. Va 2 oy davomida arenda puli, boshqa xarajatlar bitta qoplab turishdi o'zi bo'lmaydi. Va o'sha vaqtda endi ish boshlaganmiz. Hamma topgan tupkanimni topib, bor narsam bilan boshlaganman. O'sha anaqaga kosmonavtlar metrosidagi biznes sentrda bo'lsin-da. Keyin u yerda balkon bor, balkonga chiqib qarab turibman, nima qilsa bo'ladi deb. Ish qilyapsiz. Endi tabiiyki, bu oson ish emas, boshlagan tembol u yerda bir tadbirkorlik ko'nikmalari yo'q, hali bunaqa zarbalarni qabul qilmagansiz. Endi hozir har kuni qabul qo'rib uje ta'sir qilmaydigan darajaga yetib ketgan. Endi u vaqtdagi holatingiz o'zi xodim va o'qituvchi bo'lgansiz. Birdan o'sha rahbar ham bo'lib qolgansiz. Xuddi shunday. Xuddi shunday. Tadbirkor. Tadbirkor bo'lish. Keyin bu narsani to'g'ri icham esimdan chiqmaydi. Paxtaga chiqishni boshladi. Ertasi kuni davlat rahbarining farmoni chiqdi. Hech qanaqa talabalar paxtaga olib chiqilmaydi. Men aytaman, qaysidir ma'noda davlatimiz rahbari bizdan biznesni qutqarib qolgan deyman-da. To'g'risi bu qolganlar uchun bir boshqacha eshitilishi mumkin, lekin men uchun juda ham qadrli bu narsa. Chunki agar o'sha vaqtda bo'lmaganda, balki hozirgi universitetlar, boshqa narsalar bo'lmasdi, balki. Balki sinib qolardik. Balki sinib qolardik, bo'lmasdi.
Şu vaqtda talabalar qaytishni boshladi, yana jarayon yo'lga qo'yilib ketdi. Va biz mana shu yergacha keyin yetib keldik. Akademiyachi, akademiya, masalan, akademiya biroz juda katta, men masalan universitetdan ham kattaroq narsadek tuyuladi-da menga. Nomi jihatdan balkim nomi juda ulug'ligi, bilmadim xullas. O'sha avval biz bilardik shu milsalar shu akademiyada o'qirdi. Shu bizlar bolalik xotiramizda, abituriyentlik xotiramizda shu narsa qolgan. Shunga sal oydinlik kiritaylik. Akademiya o'zi buni ochish qanaqa bo'lgan, yo'lga qo'yish qanaqa, nima maqsad ko'zlangan, qay darajada yetildi? Endi bizani xalq tanimizda akademiya deganda ko'proq siz aytganingizdek, men bu ilm fan bilan ko'proq shug'ullanadigan dargoh bo'ladi. Bizani bu IT olamida bu akademiya degani bu ko'proq shu qo'shimcha kurslar bilan to'ldiriladigan jarayonlar hisoblanadi. Shuning uchun biz o'sha PDP IT akademiya deb turib nomlaganmiz va u yerda ko'plab ustozlar dars berardi. Aslida bu narsani aytish biroz noqulay-ku, o'sha vaqtda hozir universitetlar qila olmagan ishlarni, universitetlar qila olmayotgan ishlarni biz to'ldirardik. Ya'ni universitetni bitiradi edi, biror joyga ishga bormoqchi bo'lsa, yetarli bilim yo'q. Shuning uchun universitet davomida bizaga kelib o'rganib, demak, bilim ishga kirishi mumkin bo'lardi. Talabalik paytingizda ham ishlaganmisiz? Talabalik vaqtimizda o'zi IT-ga yo'naltirilgan, aynan dasturlash yo'nalishida barmoq bilan sanarli ishxonalar bo'lar. Men sizga hozir aytaman. Muzaffar aka Karabayev ochgan Data Site Technology bo'lardi. Keyin banklarga xizmat ko'rsatadigan Fido biznes bor edi va qolgan yana bir 4 ta 5 ta tashkilot bo'lardi. U yerda asosan rusiy zabonlar ishlardi. Boshqa bo'lmasdi unda kompaniyalar. Biz qayerda praktika qilardik? Men hozir uni qo'rqmasdan aytaman. Chunki davlatimiz rahbari ham bu narsani aytganlar, aytsa bo'ladi. Men ko'proq shu universitetning kafedrasida bizda diplom yozilardi. Diplomning ikkita qismi bo'lardi. Birinchisi yozma shaklda qism bo'lardi, ikkinchisi programma bo'lardi. Har bitta masalan 4-chi kursda diplom yoziladigan bo'lsa, ko'pchilik bu tomonni yozdirardi, programma yozdirmas. Men oyiga ishonsangiz 30-40 ta programma yozgan oylar ham bo'lgan. Bu birovlarga yozib berardi, boshqalarga yozib berilardi. O'sha vaqtda ko'plab programmalarni qilib, asosan axborot xavfsizligiga yo'naltirilgan programmalar qilardim, o'sha joyda ko'proq dastlabki demak, tajribalarni universitetni aytish mumkin bo'lsa, laboratoriyasi deymiz, kafedrasida olganmiz. Men e'tirof etaman, u yerda ham mana Komil aka Toshev ustozimiz bordilar. Hozir adashmasam, u yerda prorektor bo'lib ishlaydilar. Ustozdan ko'p narsa o'rganganmiz, ayniqsa hayotiy saboqlarni o'qigan nazardan ancha bizaga ko'nikmalar berganlar. U pulga yozilgan programma yoki shuncha amaliyot o'tish uchun? Pulga yozilgan. Pulga yozilgan. Taxminan necha pulga yozilgan? Shu vaqtda o'rtacha 50 dollar bitta programma yozib 50 dollar bo'ladi. Unda ancha-muncha pul topgan ekansiz. Ushini o'rtasidan. Taxminan nechta bola dars oladi bu yerda? Bu yerda umumiy 8 ta xona. Faoliyat boshlaganimiz hali ko'p bo'lmadi. Bu yerda aynan bu lokatsiyada 200 dan ortiq. Ichkari ham tashqari ham farqi yo'q. Assalomu alaykum. Men Boridur. Beltatigan bo'lsak. Assalomu alaykum. Qolmanglar. Yaxshimisiz? Ha, bemalol suhbatlashib ko'rishingiz mumkin. Ha, bu yerda mana bolalardan nima o'rganilayotganlarini ko'rsak bo'ladi. Bu qaysi loyiha bu? Generalization loyihasi. Aha. Bu generalization loyihasida Feruz aka bu yerda dasturlashda asosi bo'lgan algoritmlash bilimlari o'rgatiladi. Agar shu bilimlarni yaxshi o'zlashtirib olsa, shu bolalardan yaxshi software injenerlar chiqadi. Shuning uchun ham bu loyihani aynan muallifi o'zimman. Chunki mana bu bolalarda ko'proq har xil ko'nikmalari bor, kod bloklar, lekin bu yerda algoritmlarni har qanaqa sohada ham qo'llash mumkin. Shuning uchun bu yerda algoritm bilimlarini ko'proq o'rgatamiz. Boshqa loyihalarimiz ham bor, robot texnikaga bog'liq bo'lgan loyihalar bor, Pythonga tegishli bo'lgan front-end. Bolalarda hozir kichikroq yoshdagi bolalar ham bor, ularni ham kuzatishimiz mumkin. Hamma o'z xohishi bilan kelganmi, IT'ni o'rganaman deb yoki ota-onasini bir qiltovi majburiyati bilan. O'zlari xohishlari bilan. Oila hamma bir ovozdan o'z xohishi bilan kelganini ma'lum qilishdi. Omad yor bo'lsin, xudo xolasa PDP universitetda ham ko'rishguncha deydi. Shunaqa. Bular o'sha bosqichma-bosqich. Albatta. Bemalol xolasa universitetga ham kirish mumkin, shunaqa holat
Bu endi maktabga qo'shimcha ta'lim sifatida bu yerda o'rganishadi. Endi bu yerga akademiyaga ham kirish. Akademiyaga ham kelishi mumkin. I bu aytganimdek, PDP School loyihasi bu yildan ishga tushyapti. Menimcha bu yerda ko'pchilik bolalar agar xususiy ta'limni xohlasalar, PDP School loyihasi ham davom etkizish mumkin bo'ladi. Xo'p, endi universitet och. Bu fikir qanaqa bo'ldi? Buni qiyinchiliklari qanaqa bo'ldi? To'g'risi, universitet ochilishi o'zi xususiy universitet ochish mumkin ekan degan fikrlar o'zi menimcha 1-2 yillikda shakllandi, oxirgi 1-2 yillikda. Va buni qanaqa qiyinchiliklari bo'ldi? Nimadan boshlandi ish? Qachon o'zi shu talab yetib keldi? Ochishim kerak ekan degan bir fikr bo'ldi. Feruz aka, mana hozir biz bir voqealar rivojini ko'radigan bo'lsak, 2019 yilgacha keldik-da. Hozir mana 2023 yil bo'ladigan bo'lsa, ungacha o'qigan loyihalarimiz ham bor. Bu boya so'zimni boshida aytganimdek, bu evolyutsion yetib keldi. 2020 yilda, mana 2019 rivojlanish boshladi. 2020 yilda butun dunyoning boshiga bir balo keldi. Bu koronavirus keldi. Hech kim ko'chada chiqa olmay, juda qiyin aziyat chekishdi. Va biz shu vaqtda ham to'xtamadik. Jamoamiz bilan birgalikda O'zbekistondagi IT'ga yo'naltirilgan birinchi katta onlayn platforma ishga tushirdik. PDP onlayn loyihasi. Bu loyihada hozirgacha ham bir vaqt o'zida 600-700 nafar o'quvchi talaba o'qishadi va bu loyihada nafaqat Toshkent shahrida, balki viloyatlar va asosan bizning auditoriya, demak, Janubiy Koreya, Dubayda, chet elda yashaydigan o'zbek zabonlar bemalol bu platformadan o'rganishi mumkin. Va o'sha vaqtda butun O'zbekiston bo'ylab shu joyda, demak, onlayn platforma. Bu onlayn platforma faqatgina video yozuvlardan iborat emas, balki video yozuvlar bilan birgalikda buni bizda eng katta yutug'imiz akademik support deymiz, akademik qo'llab-quvvatlov. Akademik qo'llab-quvvatlov asosida bu bilimlarni, demak, olishi mumkin bo'ladi. Va 2020 yil karantin vaqtida asosan onlayn platformaga urg'u berdik va karantin cheklovlari tarqay boshlagandan so'ng 2021 yilda yana bitta katta kengayishga harakat qildik va PDP akademiyasini keyingi bosqichi biza o'sha vaqtda 600 kvadratlik ofisda bo'lsak 3000 kvadratlik katta Chorsuda joylashgan PDP akademiya binosi ishga tushdi. Bu o'sha Chorsu va demak Tinchlik metrolar orasidagi bino. Bu binoda ham biza ko'plab loyihalarni qildik va har bitta loyihada men maqsad qiladiganim natijadorlik va natija bo'lganda ham bular bizdan bitirayotgan yoshlar demak ish faoliyatini boshlashni maqsad qilardik va 2021 yilda biz yana bir O'zbekiston uchun yangi loyiha qildik. Bu butun dunyoda ingliz tilida aytaman income share agreement deymiz. Ya'ni ishga kirgandan keyin o'sha o'qish to'lovini to'lash imkoniyati bo'lgan bir grant loyihasini yo'lga qo'ydik. Ya'ni avval hech qanaqa to'lovlarsiz, demak, siz o'qiysiz, ishga joylashasiz. Ishga joylashgandan keyin shu qarz mablag'laringizni yana joyiga qaytarib qo'yishingiz mumkin. Va buni biz bu loyihani unicorn deb atadik. Unicorn atamasi bu IT startaplar olamida umumiy qiymati bir milliard dollardan ortgan kompaniyalarga unicorn kompaniyalar deyiladi va biz ham talabalarimizni shuni unicorn kompaniyalarga borsin degan bir yaxshi maqsad bilan qildik va 210 nafar shunaqa iqtidorlarni 5 ta bosqichda saralab oldik va ularni raqamlar aniq raqamlarki bu raqamlarni ham ular ko'rsata olamiz 147 nafari loyihani yakunlanish bosqichigacha ishga kirishdi. Nafaqat u mahalliy bozorlarga, balki xorijiy kompaniyalardan O'zbekistonga kelgan kompaniyalarni, demak, joylarida bemalol ish faoliyatlarini boshlashdi. Bu 2021 yilda bu loyihani ishga qo'ydik. Va bu loyihani bir televideniya bilan birgalikda shu loyihani yoritganimizda davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev ham shu loyihani ko'rgan ekanlar va ular bizani juda ham yaqindan bilar ekanlar. Va 2021 yil tadbirkorlar bilan bo'lgan ochiq muloqotda so'zga chiqish imkoniyati paydo bo'lganda karantin paytida maskalarda bo'lgan. Aha, so'zga chiqish imkoniyati paydo bo'lganda shu loyiha aytganimizda davlatimiz rahbari men haqimda, biz qilayotgan ish haqida
yaxshi bilarkanlar ve ular bu loyihalarimizni qo'llab-quvvatlashni bildirdilar, yordam berishlarini bildirdilar. Odilbek, avvalambor men siz bilan tanishganimdan minnatdorman va mana shu televizorda ham juda ishonch bilan og'ir vazmin bo'lib gaplaringizda sezdimki, o'z paytida qiynalgansiz. Bu kunlarga kelganingizni qadriga yetyapsiz. Ko'zingizda shu aytib turdi va menga siz juda ma'qul bo'ldingizki, Odilbekni IT parkiga Vazirlar Mahkamasini qarorini chiqarib bunga imkoniyat yaratsin. O'zim nazorat qilaman. 100 ming yoshni 2 ming dollarlik oylik qilaman dedim. O'zbekistonda 5 yillik natijamiz bejiz bo'lgan yo'q. Mana shunday pahlavon, zabardas yoshlarimiz hayotimizga kirib kelyapti. Va bu bizaga katta bir ko'mak bo'ldi va shulardan ilhomlanib 2022 yilda PDP universitetini boshladik. PDP universitetini boshlashimizga ham nima sabab bo'ldi? Birinchi o'rinda sabab bizga boy aytdimki, unicorn loyihalarini qiladigan yoshlar. Biz ham bitirayotgan PDP akademiyani bitirayotgan bolalar start 300-500 dollar oylik boshlab, keyin oylikka ko'tarilib ketyapti. Bu yaxshi. Lekin men xohlaymanki, bizning universitetimizga chiqayotgan bolalar nafaqat oylik oladigan bolalar, balki katta-katta startaplar qiladigan, dunyoni bir boshqaruv pozitsiyalarida ishlaydigan, gigant pozitsiyalarda ishlaydigan yoshlar chiqishini xohladik. Shuning uchun ham biz uzoqroq vaqt olyapmiz. Xo'p, universitet haqida ham o'sha to'xtaling, litsenziya olish qanaqa bo'ldi? Oson bo'ldimi, qiyin bo'ldimi? Buni misol uchun xarajatlari qanaqa bo'ldi? Baribir bu hamma ham o'sha bo'ldi, ertaga universitet ochaman deb harakat qilib ochib ketavermasa kerak. Buni qanaqadir bir davlat oldida ham majburiyatlari bo'lsa kerak. Ya'ni xalq oldidagi tak-tak. Albatta, bu universitet ochish to'g'ri ta'kidlaganingizdek, avvalo bu mas'uliyat. Mas'uliyat va litsenziyani ham o'ziga yarasha talablari bor. Bu nafaqat akademik kontentga, akademik jamoaga balki binoga bo'lgan talablar bor. Bino topishni o'zi bir katta masala bo'ldi va o'sha Sergeli tumanida 16,5 ming kvadratlik katta binoni oldik. Shu bilan birgalikda litsenziya talablarida ko'p talablar ko'rsatilgan. Shu talablar bajarib, hamma talablar qilib bo'lganimizdan keyin shu ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi, oliy ta'lim o'sha vaqtda oliy ta'lim vazirligi IKT vazirligi. Men bitta narsani lekin ochiq aytaman, bu narsani e'tirof etish kerak. Boshqalarda qanaqa bo'lgan bilmayman. Lekin men qachon davlat tizimi bilan ishlaganimda har doim menga ko'mak berishgan. Bu narsani ochiq aytaman. Chunki qaysi vazirlikka bormaylik, hamma vazirlik bizning ishimizni qo'llab-quvvatlab, yordam berishgan. Hattoki men bir ishonch bilan faxr bilan aytaman, vazirlar bilan ham to'g'ridan-to'g'ri yozishib munosabatda bo'lamiz. Hech qaysi zamonda tadbirkor bilan vazir to'g'ridan-to'g'ri yozishmaydi-ku, uning uchun xat yozasiz, 15 kundan keyin javob keladigan jarayonlar bo'lganda qachondir, to'g'rimi? To'g'ri. Hozir Telegram orqali vazirlar bilan to'g'ridan-to'g'ri muammolarimiz bo'lsa, masalalarimiz bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri yozamiz yoki yordamchilarga yozamiz, xalqqa berishadi. Narx navosi qanaqa va darsdan keyin misol uchun soat nechidan dars boshlanadi va qachon tugaydi? Va misol uchun mana yosh o'rtasi farqi bor-ku, 17 yoshliklar bitta patoga o'qiydimi yoki farqi yo'qmi? 14 ham, 15 ham, 16 yosh ham bitta nimada o'tirib o'qiveradi. Bizda ikki xil kursimiz bor, ya'ni Python va front-end kurslarimiz 8 yoshdan 15-16 yoshgacha borgan oladi. 14 yoshdan katta bolani generation gruppasiga olamiz, ya'ni ularga sal murakkabroq, qiyinroq darslar o'tiladi. İki kalı gruplarımız var. Akademiyen saat 9'dan 6 gece bol iş buladı. Dersler kalı kutu düşünmeyi uzun vakti yakalım temesi buladı. Nakçı? Nakları Python ve Frontend kurslarımız 670 bin sondan. Haftası 3 Mart'ta 1 yarım saatten ders buladı. Generation kursumuzu haftası 3 Mart'ta kutu düşünmeyi 2 saatte 990 bin sondan buladı. Güzel olmaz. Tamam, dur. Yani sorularınız mı sorma? Yok, hozircha ben şu benimki yeterli. Çünkü en kızık o şey. Narx navosiga hamma qiziqadi, yoshiga ve dars qaysi paytda bo'ladi. O'sha eng qiziqadi. Xonalar juda ham shinam, juda salqin ekan. Hozir juda ham eng issiq kunlardan bir kun, lekin juda ham salqin, hammasi juda zo'r ekan. Taxminan bu yerda hozir nechta xonada dars bo'layapti? Ayni paytda. Ikkita ham menimcha hozir.
5'te kona ders bo'lyapti. 5'te kona ders bo'lyapti. Hozir adashmasam şu 200 ga yaqin o'quvchilar mana hali ochilganimizga 15-20 kun bo'lmadi. 200 ga yaqin o'quvchilar. Demak, yoshlar orasida ham qiziqib qoldi. Albatta, albatta. Ammo boya kirishda ham aytdim-ku, bu loyihani o'zimga ham juda ham qiziq. Chunki bu yosh toifasida nima muhim? Bu yosh toifasida bolalarni fikrlashini rivojlantirish qiziq. Ulardan mutaxassis bo'lish talab qilinmaydi. Ertaga ularda ishlash talab qilinmaydi, lekin ularni hozirdan fundamental bilimlar olib, texnologik dunyoda fikrlay olishi muhim hisoblanadi. Shu jarayonlarda bolalarni bir to'g'ri yo'naltirishga harakat qilamiz. Endi bu gapingizdan keyin tankasi bormi-kan degan ham xayol kelishi mumkin odamlarda. Unaqa narsa yo'q, lekin to'g'rimi? Endi bu tanka degan nimani aytadi? Ko'pchilik kimdir qo'llab-quvvatlaydi degan bo'lishi mumkin. Bizani oldiga harakatlanadigan kuch birinchi o'rinda shu qilayotgan ishlarimizga bir ishonch, bir missiyamizga, qadriyatlarimizga bo'lgan ishonch. Shuningdek, bizani qo'llab-quvvatlagan jamoa va shuningdek yana bitta narsani aytish kerak, bu yerda davlatimiz rahbarini ham to'g'ridan-to'g'ri qo'llab-quvvatlovi bu. Bu narsani e'tirof etmasdan qolmaymiz. Shu sababli ham menimcha ishlarimiz tez yurayotgan bo'lsa kerak. Aynan ish qilib hal qilib qo'yinglar deb kimdir qo'ng'iroq qiladigan, nima qiladigan joyi yo'q xolos. Bo'ldi, shunga oydinlashtirmoqchi. Bu yerda yana bir narsani e'tirof qilish kerak. Bu yerda nafaqat davlat tomonidan, balki davlat tomonidan, jamoamiz tomonidan, o'zimizning jamoa tomonidan. Shuningdek, bizada meni qo'llab-quvvatlaydigan tadbirkor do'stlarim bor. Ularni ham e'tirof qilishimiz kerak. Agar imkon bo'lsa, vaqt bo'lsa ularni ham e'tirof etib o'tsak. Ana bizani ustozlarimiz, nafaqat meni, balki butun O'zbekistondagi ko'plab tadbirkorlar ustozi Hasan aka, Husan aka, Mamasaidovlar. Va meni shu bir startap boshqaruvdan bir korporativ boshqaruvgacha olib chiqqan meni shu biznes boshqaruvidagi ustozim Azaka Gaparov, ular borlar. Va shuningdek yana bir inson o'zlarini ismlarini aytmaslikni xohlaganlar bu loyihalarning rivoji uchun shu ehtiyojmand oilalarni iqtidorli farzandlari uchun katta miqdorda grantlar berganlar. Shu grantlar haqida ham xudo xolasi batafsil to'xtalamiz. Ya'ni bir yaxshilikka, yaxshilikni xohlab harakat qilsangiz, sizni qo'llab-quvvatlovchilar ham topilar ekan va bu narsani bir qadri juda ham baland men uchun. Bu endi bilim, ulardan aynan bilim o'rganganingiz uchun e'tirof qilyapsiz-da? Albatta, albatta. Demak, universitet ochildi. Bunga bolalar yig'ish qanaqa bo'ldi endi, o'quvchilar yig'ish? O'tgan yili 2022 yil 7-iyunda davlat demak ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan maxsus litsenziya berildi. Bu litsenziya oliy ta'lim bilan shug'ullanish vakolatini beradi. Bu vakolatni olganda asosan bilasiz, demak qabul jarayonlari yoz oylarida bo'ladi. Lekin u qabul jarayonlariga tayyorgarlik ham bor. Bize iyul oyida demek kabulni ochdik ve birinchi yil uchun bize filtrlarni juda ham baland qo'ydik. IELTS darajasi kamida 5.5 bo'lishini, matematika ve mantiq fanidan kamida 50 balldan ko'proq ball olishi, 100 ballik tizimda olish talab qilindi. Ve shu yerda men raqamlarni ham aniq aytaman. Bu universitet o'tgan yili ochilganiga qaramasdan 25 mingta aplikant kelib tushdi, ya'ni ariza kelib tushdi. Shundan bir 6000 ga yaqinda ariza oldik. Bizdagi bor yo'g'i 500 nafari imtihonimizdan o'ta oldi xolos. Shundan 370 nafari birinchi yilga qabul qilindi. Demak, o'tgan yili 2022 yilda 370 nafar talaba bilan, demak, o'qish faoliyatimizni boshlaganmiz. Necha yil o'qila? 4 yil. Bu 4 yillik ta'lim. Birinchi yilda bu ta'lim bo'yicha ham to'xtaladigan bo'lsak, bu ta'lim hamkorimiz Buyuk Britaniyani Pearson tashkiloti. Pearson tashkiloti bilan hamkorlik qilamiz va ular dunyoda eng katta publisherlardan biri, eng katta nashriyotlardan biri. Bularni BTEC programmasi bilan hamkorlik qilamiz va bu programma butun dunyoda o'tadi. Biz birinchi kursda diplom beramiz, uchinchi kursda diplom beramiz va to'rtinchi kursda double degree deymiz, ikkita diplom beramiz. Ham xalqaro universitetlar diplomini ham O'zbekistonda tan olinadigan diplom beramiz. U xalqaro o'sha butun davlatlarda o'tadimi? Butun davlat. O'zi mana Feruzaga bu ham ko'pchilikda uchraydigan savol, universitetda diplom o'tadimi degan savoldi. Meni shu sohada ishlab bilamanki, diplom bir ikkita yoki uchta holatda diplom kerak bo'ladi xolos. Ayniqsa aytishnik.
boshqa holat diplom kerak bo'lmaydi. Birinchi holat kerak bo'ladigan agar ular oliy ta'limni davom etkazib, magistratura o'qimoqchi bo'lsalar, bakalavr kerak bo'ladi. Bakalavr diplom kerak bo'ladi. Ikkinchi holat turli xil vazirliklarda ishlayman deydigan bo'lsa, diplom kerak bo'ladi. Uchinchi holat esa, demak, chet el universitetlarida yana davom etkazaman desa, bu holatda kerak bo'lishi. Qolgan holatda hech qanaqa diplom kerak emas. Sizni qo'lingizdan nima ish kela olishingiz, nima o'sha tashkilotga qo'shimcha qiymat bera olishingiz, o'sha bilan siz qiymatlanasiz. Shu salohiyatingiz. Salohiyatingiz. PDP universiteti bilan akademiyani farqi nimada? PDP akademiya bu 1 yilgacha bo'lgan o'quv kurslari va bu yerda asosan dasturchi mutaxassis bo'lib tayyorlanadi. Bu yerda 5 ta yo'nalish bor. Bu 5 ta yo'nalish, demak, front-end dasturchisi, demak, bu yerda asosan JavaScript va React.js texnologiyalari o'rgatiladi. Undan keyin back-endda 3 ta yo'nalish bor. Python development, C#.NET development va Java yo'nalishi. Shuningdek, bu yerda mobil developmentda ham, mobil qurilmalarga dastur yozadigan cross platformada Flutter development kursi bor. Bu yerda bitirgandan keyin asosan dasturchi mutaxassis sifatida ish boshlash mumkin. Bu yerda asosan kimlar o'qiydi? Bu yerda asosan shu universitetni bitiruvchi kurslari va o'zini dasturchi mutaxassis sifatida karyerasini qurmoqchi bo'lgan yoshlar o'qishadi. Asosiy auditoriya 18 yoshdan 24 yoshgacha bo'lgan, 22-24 yoshgacha bo'lgan yoshlar. Ular nimalarni bilishi talab etiladi o'sha akademiyaga kirish uchun? Akademiyaga kirish uchun dastlab ularda fundamental bilimlar bilish yetarli. Biz asosiy kurslardan oldin bitta 3 oylik foundation kursimiz bor. Hamma yo'nalishlarga shu foundation kursi orqali o'tishadi. Shuningdek, bizda PDP akademiya qoshida bolalar uchun, ya'ni juniorlar uchun PDP junior loyihasi tashkil qilingan. Bu asosan 8 yoshdan 17 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun mo'ljallangan kurslar. Asosan bu yerda robototexnika kurslari, Scratch kurslari, Python kurslari va shuningdek PDP generation loyihasi algoritm saboqlarini o'rgatiladi va u 15 yoshdan 17 yoshgacha bo'lgan yoshlar uchun. Bu PDP akademiyaning faoliyati. Endi PDP universitetining faoliyatida qanaqa mutaxassislar bo'ladi? Birinchi mutaxassis bizga o'sha dasturchi mutaxassisni keyingi darajasi bu software engineer. Software engineer bo'lganda ham bu PDP akademiyada dastlabki bosqichda PDP junior leveldagi mutaxassis chiqadigan bo'lsa, bizga PDP universitetida esa middle plus mutaxassis chiqadi. Oyligini oladigan bo'lsak, $500 junior oladigan bo'lsa, middle $1,500 oylik yuqori oladi. Misol uchun, o'sha 15-16 yoshida juda ham qobiliyatli bolalar bor-ku. Juda yaxshi qobiliyatini o'zini ko'rsatdi, kerakli bilim ko'nikmalarini oldi. U akademiyaga yoki universitetga kirishi mumkinmi? Shu yerdan nima qilib? PDP akademiyada 15 yoshdan yuqori bo'lsa, mutaxassislik kurslarida o'qishlari mumkin. Bu qobiliyatidan kelib chiqib olamiz. Lekin universitetda bu Buyuk Britaniyaning standarti bo'yicha asosiy ikkinchi kursga kirish uchun bizda 18 yosh bo'lish talabi qo'yilgan. Shuning uchun universitetda demak minimum 17 yosh bo'lish kerak, demak birinchi kursga kirish uchun. Bu yerda hozir jihozlar hammasi maxsus qilingan, to'g'rimi? Albatta, maxsus qilingan. Mana universitetda ham ko'rganimizdek, universitetda hozir umumiy qiymati $265,000lik Xitoydan maxsus mebellar kelyapti. Va bu yerda ma'lum bir qismi aynan shu junior uchun ham mo'ljallangan mebellar bor. Xohlasa iyul oyini 20 sanasigacha to'liq binolarimiz hammasi yangitdan boshqatdan mebel qilinadi. Mana shu holatga kelguncha bu binoga qancha pul sarflandi? Bu binoga 2019 yilda o'zida adashmasam shu $45,000 atrofida pul sarflagandik. Undan keyingi holatda mebellarni yangiladik. Ular raqamlarni ko'rishim kerak bo'ladi. Tushunarli. Zo'r. Ya'ni birinchi asosiy yo'nalishimiz PDP universitetida software engineer yo'nalishi. Va mana hozir sun'iy idrok texnologiyalari juda rivojlanyapti. Mana sizlar ko'proq bilasizlar, mana Midjourney'ni bilasizlar, ChatGPT'ni bilasizlar va boshqa ko'plab sun'iy idrokka asosida qurilgan texnologiyalar. Shu sun'iy idrokni yaratadigan mutaxassislarni tayyorlaymiz. Bu, demak, PDP universitetining ikkinchi yo'nalishi hisoblanadi. Uchinchi yo'nalish esa
nafaqat biznesda, nafaqat davlat boshqaruvida va boshqa ko'plab yo'nalishlarda hamma narsa qarorlar ma'lumotlar asosida va statistikalar asosida qaror qabul qilinadi. Va bu ma'lumotlarni tahlillaydigan mutaxassislarga ehtiyoj bor. Bu mutaxassislarni bizda data analitiklar deymiz. Bu uchun bizda alohida yo'nalish qilingan ma'lumotlarni tahlillovchi, ya'ni data analitiklar yo'nalishi yo'lga qo'yilgan. Va shuningdek, bizda yana bitta biznesga bog'liq bo'lgan yo'nalish bor. Business change management deymiz. Biznes o'zgarishlarni boshqarish degan yo'nalishi bor. Shu 4 ta yo'nalish bo'yicha chuqur bilim olib, mutaxassisga aylanishadi. Va bu yerni bitirgandan keyin, mana PDP akademiyani bitirgandan keyin start 300-500 dollardan oylik olib, keyin karyerasini boshlash mumkin. Bizani PDP universitetidagi farqi shundan iboratki, u yerda start 1000 dollardan boshlab oylik olishini va bu birinchi yo'nalishi bo'lsa, ikkinchi yo'nalishi ularni freelancer sifatida ishlay olishi. Ular o'rtacha 1.5 ming dollardan boshlab oylik olishadi. Uchinchi yo'nalishi O'zbekistonda kelgan mahalliy xorijiy kompaniyalarning mahalliy ofislarimizda ishlashi. Ular 2.5 ming dollardan boshlab oylik olishadi. To'rtinchi yo'nalishimiz esa bizani yoshlarimiz, shuna bizani bitiruvchilarimiz dunyoning gigant kompaniyalarida ishlasin. Bu to'rtinchi yo'nalishimizda bizani kutuvimiz katta kompaniyalar ishlasa yiliga 120 mingdan boshlab oylik olishadi. Va 4-chi yo'nalishimiz 120 ming dollar. Yiliga 120 ming dollar. Katta gigant kompaniyalar esa undan ham ko'proq to'laydi. 250 ming 300 ming dollar to'laydi. Shu yergacha borsin deymiz. Va 5-chi yo'nalishimiz esa bu o'zlarining startup loyihalarini qilsin. Bu uchun ham biz PDP universitetida startup akselerator qilib, ularni loyihalarini to'laligicha ham moliyaviy tomondan, ham loyiha tomondan, ham jamoa tomondan qo'llab-quvvatlaydigan bir ekotizim yaratamiz. Mana shu paytgacha eng zo'r oylik olayotgan talabalaringiz necha bir oylik olyapti? Yani qisqa vaqt bo'ldi, lekin albatta. Hozir PDP akademiyani ayta olaman, chunki PDP universiteti endi 1 yil faoliyat boshladi. Mani bilishimcha, endi boshlanishida ular 600-800 dan boshlashgan. 600-800 dollardan boshlashgan. Hozir 3-3,5 ming dollar oylik olishgan. Eng piki. Eng piki 3-3,5 ming dollar. Ular bilan doimiy o'sha aloqa o'rnatib turasizmi? Masalan, undan ham ko'p olishi mumkin-ku. Deylik, 3 ta 4 ta joyda ishlashi mumkin, misol uchun. Menimcha undan ham ko'proq olishsa kerak. Endi men biladiganim shunaqa. Siz biladigan shunaqa. IT endi yangi sohada bizda. Misol matematika yoki tarix boshqa fanlari o'rgatuvchilar bo'lgan endi 20 yillar mobaynida bo'lgan o'qituvchilar. Lekin IT da o'qituvchilar qayerdan topgansiz va bular doim ushlab turish uchun qanaqa rag'bat bo'ladi? Juda ham zo'r savol berdingiz, Erzo aka. Biz o'qituvchilarni tanlashga ikkita kriteriya bilan tanlaymiz. Bu birinchi kriteriya ularni ingliz tilida aytamiz, teaching experience deymiz. O'qituvchilik qobiliyati, o'qituvchilik tajribasiga qaraymiz. Qanchalik o'zidagi bilimni bolalarga yetkaza oladi? Pedagogligiga. Pedagogligi. Shu bilan birgalikda yana bitta kriteriya bor. Ko'pchilikda bu qobiliyat bo'lishi mumkin, xohish ham bo'lish kerak-da. Ya'ni shu bolalarni ilmli qilishga xohishi bormi yoki yo'qmi? Bu juda ham qimmatli narsa. Juda. Shundan kelib chiqadi o'zi. Ha, albatta. Buni ham qaraymiz. Va eng birinchi yana qaraydigan narsamiz bu industry experience deymiz. Ya'ni shu demak industriyada, shu demak sanoatda, IT sanoatda kamida 3 yillik darajasi anaqa tajribasi bormi? Qiyin lekin. Ha, mana shu hammasi yig'ilgandagina biz ishga qabul qila olamiz. Bu demak asosiy yo'nalishlarimizdagi o'qituvchilar haqida gap ketyapti. Foundationlarda esa fundamental bilimlarni biladigan o'qituvchilik qobiliyati yetarli bolalar o'ramiz. Lekin asosiy yo'nalishda mana shu aytib o'tgan kriteriyalarni hisobga olgan holatda o'qituvchilar tanlab olamiz. Topish va ular ushlab qolish qanaqa bo'ldi? Bizda o'qituvchilarimiz asosiy fan o'qituvchilari 2000-2.5 ming dollardan ko'proq oylik olishadi. U taxminan nechta soat dars berishadi shunda? Haftasiga 20 soat. Haftasiga 20 soat. Yaxshi. Minimum nechta pul olishadi? Minimum. O'rtacha o'qituvchilar 1.5 ming dollardan boshlab 1.5 mingdan boshlashadi. Biz odatda biladigan universitetlardan farqli jihatlari nimada? Qanaqa majburiyatlar yo'q. Bizda odatda
Ben mesela açığını aytaman, IT işlik deyganda ben Akmal Kadirovga o'xshagan odam tushunaman. Sochlari o'sgan, o'zini dunyosi bor, o'zini qanaqadir muhiti bor. Va unga ortiqcha o'sha misol uchun qanaqadir kofe ichib o'tirish kerak yoki qanaqadir nimadir unga o'sha imkoniyatlarni qilib berish kerak. Shundagina o'tirib kod yoza oladi yoki bir qanaqadir o'zini bir dunyosiga kirib nimadir ish bera oladi. Shu nuqtai nazardan misol uchun biz umuman hamma universitetlarni yaxshi biladi. Men ham o'qiganmiz, hamma o'qigan va o'sha universitetlardagi qaysi qonun qoidalar, tartiblar sizlarda yo'q? Birinchi qoidani aytaymi? Birinchi qoida bizda kerak sifatlar umuman yo'q. Va bu narsani ishonch bilan aytaman. Bizda keraksiz IT-ga bog'liq bo'lmagan birorta narsa o'rgatmaymiz. Ikkinchi narsa bizda erkinlik. Biz litsenziyalar bilan bajaramiz, lekin shu bilan birgalikda bolani o'zining erkinligini ham ta'minlab qo'yamiz. Bu keyingi talab bo'ladigan bo'lsa. Keyin bolaga bizga o'zlarini ijodiy fikrlash uchun o'zlarini loyihalarni qilish uchun keng sharoitlar yaratib beramiz. Nafaqat bu co-working zona o'zlari uchun deyarli o'zlarini bizada universitetimizda yaqinda Anvar akam bilan suhbat bo'ldi. Nimcha bu joylaring katta keng deb aytdilar-da. Bu yerda bizada asosan recreation zonalar ko'proq qilganmiz. Ya'ni bolalar o'zlari o'z qayta tiklanadigan, o'zlari bir muhokamalar qiladigan, o'zlari bir munozaralar qiladigan zonalar ko'paytirganmiz. Va ularga 24/7 kun davomida universitet eshiklari ochiq. Istagan vaqtda kelishi mumkin. 6 dan keyin bo'ldi, chiqib ket degan narsa bo'lmaydi. Bemalol kerak bo'lsa yotib qolib ham foydalanishi mumkin. Va shu bilan birgalikda mana bularni aytib o'tganim bilan birgalikda bizada nazariyani shunchaki nazariyani o'qitadigan o'qituvchilar bo'lmaydi. To'g'ri, nazariya kerak, lekin bu nazariya amaliyot bilan birgalikda tushuntirilishi kerak. Shuning uchun boya aytganimdek, bu ham nazariy bilimlar, ham amaliy bilimlar bo'lgan ustozlarningini olamiz. Chunki bolaga amaliy narsalar bilan ko'rsatmasangiz, u zerikib qoladi. Ayniqsa bu narsa, ayniqsa bu yoshdagilar, xuddi shunday. Shuning uchun lekin bu degani bizga mana endi oliy ta'limda ishlaydiganlar tanqid qilmasa bu degani bize fundamental bilimler bermeyimiz degani emas. Fundamental bilimler bilish uchun bizda matematika fani bor. Fundamental bilimlarni bilish uchun bizda boshqa ko'p bilimlar borki, shu bilimlar chuqur beramiz. Lekin bu degani bolani zeriktirmaslikka, ularni bir hayot bilan birgalikda o'rgatishga harakat qilamiz. Bu akademiya ham juda zo'r joyda joylashgan ekan, lokatsiya haqiqatan ham juda zo'r ekan. Qachon bu yoqqa ko'chilgan? Qachon ish boshlangan aniqroq? Albatta, Feruz aka, bu joy ham biz uchun hamma joylarimiz qatori eng qadrli joylarimizdan biri. Bu 2021-yil bu joyni yanvar oyida olgandik. Aprel oyida bu yerga ko'chib o'tganmiz. Bu yerga remonti va o'sha yilda to'liq ijarasi bilan birgalikda 2021-yil davomida 500 ming dollar atrofida pul sarflaganmiz. Yarim million dollar sarflaganmiz. Shunchaki remontiga pul ketgan. Xuddi shunday. Va bu yerda asosan o'sha 2021-yildan PDP akademiyani bootcamp loyihalari, unicorn loyihasi va bizani ko'p talantlarimiz shu maskandan chiqishgan. Bu universitetimizdan oldingi loyihamiz edi. Hozir ham bu loyiha o'zini samarasi bilan o'zini effektivnost bilan ajralib turadi. Marhamat, buni ichkariga kirib, ichkaridagi atmosfera bilan tanishing. Kvadrat bu umumiy maydon 3000 kvadrat. 3000 kvadrat. 3000 kvadratdan iborat bino. Marhamat, Feruz aka, kelsangiz bo'ladi, meni tanir ekan, yaxshi. Marhamat. Thank you. Bu olgan vaqtingizda qanaqa holatda edi? Bu yerda remont talab holati edi. Ya'ni nolga olib kelib olishimizga, pol patologgacha nolga olib kelib olishimizga ham buzishni o'ziga 10 ming dollar pul ketgan. Prosta buzishni o'ziga. Buzishni o'ziga 10 ming dollar pul ketgan. Bu yerda kirishimizda reception ko'rsatilgan, bu yerda kutib olish binosi, bu yerda dastlabki o'sha abituriyentlar va bizlarni ota-onalarni kutib oladigan zona. I shuningdek, bizada har bitta joyimizda bizga tadbirlar zali qilishni maqsad qilganmiz. Tadbirlar zalida juda ham chiroyli haqiqatan hozir. Tadbirlar zali bu asosan bizga kelayotgan, demak, hayotda o'z yo'lini topgan,
hatta maqsadlarga erishgan insonlarga bir hayot yo'lini ko'rsatib berish, bizning talabalarga bir o'zlarini master-klasslarni ko'rsatish uchun, shuningdek, o'zimiz talabalarimiz o'zlarini, demak, prezentatsiyalarini ko'rsatish uchun ham bir ajoyib bir maydon qilingan. Bu yerda umumiy 72 kishilik joy hozirlangan. Demak, 4 qavatdan iborat 72 kishilik joy bu yerda. Demak, speaker bu yerda. Speakerlar bu yerda bo'ladi. Tadbirlarimiz, asosiy tadbirlarimiz shu yerda o'tkaziladi. Kontrakt juda ham katta muammo bo'layotgan o'quvchilar uchun sizlarda qanaqa bir nima deydi, yengillik deydimi, afzallik deydimi? O'zi kontrakt nima asosida o'ylab chiqilgan? Masalan, uchun o'sha pul to'lovi qanaqa me'yorlarga asoslab belgilab qo'yilgan? Tushunadi. Avvalo kontrakt narxlariga to'xtaladigan bo'lsak, bizani kontraktlarimiz yiliga 2 hafta kelib 4 yildan keyin oddiygina diplomga ega bo'ladigan universitetlarni kontraktlaridan 2-3 barobar qimmat. Bu narsani aytaman. Nima uchun bu qimmat? Bu birinchi qimmat narsa, bu universitetni tashkiliy masalalar. Bu arenda masalasi, universitetni demak, tashkiliy masalalar bilan bog'liq. Undan keyin bizani ta'lim dasturimiz Buyuk Britaniyaning ta'lim dasturi va har bir talaba uchun biz alohida Buyuk Britaniyaga to'lov qilamiz. Ya, bunoqasi ham bormi? Bu ham bor. Chunki diplom beramiz-da, Buyuk Britaniya diplomini beramiz-da. Uchinchi to'lovimiz esa bu demak, universitetni dars beradigan ustozlarni demak, maoshlari. Bu ham katta xarajat. 4-chi xarajat esa bizga bu talabalarimizga nafaqat bilim, chunki va shu bilan birgalikda amaliy ular uchun amaliy ishlar qila olish uchun bir maydon hosil qilib berish. Bu maydon boya sanab o'tgan narsalar, shularni xarajatlarini hisobga olgan holatda qilingan, demak, hisoblangan xarajatlar. Va bu hozirgi kunda 36 million so'mni tashkil qiladi. Endi buni to'lolmaydiganlar uchun biz alohida grant dasturlarini qilganmiz. Bu birinchi katta grant dasturimiz umumiy qiymati 10 milliard so'mlik, 10 milliard so'mlik to'lov imkoniyati bo'lmagan yoshlar uchun grant. Va bu grantda bizani homiylarimiz 3 ta narsa uchun to'lovlar ajratishimiz ta'minlashini so'raganlar. Bu birinchisi 1 yil davomida o'qishni bepul o'qish. İkincisi, Toshkent shahrida yotoqxona xarajatlarini qoplash. Uchinchisi esa kun davomida 3 mahal ovqatlanish ta'minlash. Ha, men bilishimcha bunaqa darajadagi byudjet bilan va bunaqa uchalasini ham qamlab oladigan hali grant tashkil qilinmagan deb o'ylayman. Ayniqsa xususiy sektorda. Hamma narsa ta'minlangan. Hamma narsa ta'minlangan va bu grant dasturiga hozir, demak, jarayonlar ketyapti. Hujjatlar topshirishlari mumkin. U bollardan nima talab qilinadi? U bollardan hech narsa talab qilinmaydi. Hech narsa qaytarib bermaydi. Hech qanaqa qaytarib berilish majburiyati yo'q. Faqatgina ulardan talab qilinadigan narsa o'qish va shu narsani o'zlari uchun shu narsani oqlash. Ya'ni o'zlari uchun oqlash. Ikkinchi grant turi esa bu iqtidorli talabalar uchun shu universitet rahbariyati tomonidan ajratilgan grant. Bu 10 ta to'liq byudjet va 10 ta demak, 50% grantimiz bor. Bu avgust oyida e'lon qilinadi. Hozirda imtihon jarayonlari ketyapti. Va 3-chi grant, u grant ham bu oyda ichida hal bo'ladi. Bu davlat tomonidan beriladigan 4 yillik grant. U yerda bizga 50 tadan 100 tagacha yaqin bir o'rin ajratilyapti. Shu grantlardan birida, demak, ular ta'lim olishlari mumkin bo'ladi. Endi ta'lim narxi juda qimmat, arziydimi degan savol bo'lishi mumkin-da ko'pchilikda. Mana o'rtacha hozir universitetlarda zavuchning o'qish narxi 16 million atrofida, 15-16 million atrofida 4 yillik hisoblaydigan bo'lsak, bu degani yiliga 1 oy keladimi shunday? Yiliga 1 oyga yaqin 64 million. 64 millionga qo'poroq etadigan bo'lsak, 16 ming so'mga keladigan bitta qog'oz olasiz. Ha, to'g'risi. Bizada esa diplom sotib olish degan gapda bu o'zi. Endi siz yaxshi to'g'riroq talqin qildingiz. Bizda esa shu berilayotgan pulga, yana bizada yana bitta katta imkoniyat borki, 2 yil kontraktni to'lab o'qiydigan bo'lsa, bizani kutuvimiz 3-kursdan boshlab o'zlari ishlay olishiga olib chiqish.
Ya'ni 3-4 kursdan boshlab ular ishlab, ham o'zlarining kontraktini qoplaydilar, ham yashash xarajatlarini qoplaydilar. Balki mana 2 yil davomida qilingan xarajatlarni ham qoplash imkoniyati paydo bo'ladi. Ya'ni 4-chi kursdan u 0 bilan chiqib ketish, kamida 0 bilan chiqib ketish imkoniyati paydo bo'ladi. Menimcha bunaqa imkoniyatni ilm yo'lini tanlagan yoshlar qo'ldan boy bermaslik kerak. Keyin yana bitta narsa, konkret o'qitiladi-da, to'g'rimi? Albatta. Misol uchun bir oy kelib, ikkinchi oy kelmaydigan unaqa narsa emas-da. Xuddi shunday. Hozir mana oxirgi vaqtda universitetlar haqida, ayniqsa xususiy universitetlar haqida har xil gaplar yuradi. O'sha kelishingiz mumkin, o'qimasdan ham diplom olasiz, boshqa mana shunaqa har xil gaplar. Va bu o'z-o'zidan misol uchun kontraktini qimmat yoki past bo'lishiga ham o'sha 16 ming so'm turadigan qog'ozni falon so'mga sotib olish bilan teng va PDPni konkretni o'qitiladi. Albatta, albatta. 3 yil bo'lsa 3 yil, 4 yil bo'lsa 4 yil konkret o'qitiladi. Feruzaga bitta achinarli holat bor, achinarli voqea bor. O'tgan yil 2022 yil davomida universitetimiz ochish davomida turli xil universitetlarga, ayniqsa yangi ochilgan xususiy universitetlarga tashrif buyurib, ularda o'quv jarayonlari boshqalar bilan tanishdik, o'rgandik. Nomini aytmayman, butun universitetga bordik-da, ularda ham zavushin ta'lim bor ekan, o'sha bir yilda bir marta, ikki marta keladi-da. Endi tabiiyki savol berasiz, sizlarda boshqa universitetlar bilan nima afzalliklaring bor desa, juda achinarli javob berishdi. Bizning universitetimizda talabalarimiz kelgan vaqtda qo'shimchasiga abet beramiz. Qo'shimchasiga abet beramiz. Afzalliklar shu. Ta'limni nima bilan solishtirish mumkin? Zo'r-zo'r ovqat berar ekan. Shuni afzallik deyapti. Shunday. Aslida bu yig'laydigan holatda o'zi. To'g'ri. Shuningdek, bizani boshqa universitetlardan farqlarimizdan, ya'ni katta farqlarimizdan biri, ko'plab universitetlarda praktika jarayonlari asosan 3-chi, 4-chi kursda va shu shunda ham ana 1-2 oyga tajribaga borib keladi, kerak bo'lsa pechat o'dirib kelish majburiyati yuklanadi xolos. Bizada esa, bizning universitetimizda esa o'qishni birinchi kunidan uje amaliyot boshlanadi. Chunki IT sohani hech qachon amaliyotsiz o'rganib bo'lmaydi va bu amaliyotni o'rgangan bilan ularda shu narsani eslab qolishi yanada ham osonlashadi va yillar davomida o'rgangan narsalarni ko'proq eslab qolishadi. Va shuningdek, 2-chi kursni bitirgandan keyin ular real loyihalarda ishlab, o'zlarini, demak, karyeralarini 2-chi kursdan boshlab, demak, davom etkizishlari, boshlashlari mumkin bo'ladi. Hozir xonalarga ham kirib o'tamiz. Bu yerda xonalarda shunaqa individual bir yondosh o'qiganmizki, har bitta xona alohida bitta gigant platformani yoki gigant kompaniyani bir nomi bilan bog'langan. Va har bitta xonaga kirganda qaysi xonadasan desa, Google xonasidaman, Instagram xonasidaman, Facebookdaman yoki Amazondaman deb aytish mumkin. Hozir xonalar dizayni ham alohida individual qilingan. Xonalarni aylanganimizda ham ko'rib chiqamiz. Marhamat. Bu remont har bittasi, har bitta elementi o'zlaringizni o'sha fikrdan, o'sha sizlarga nima kerak bo'lsa, o'shani hisobga olib qilingan, to'g'rimi? Albatta. Bu yerda ya'ni stil ishlaganda loft stil har doim bizda loft stil, chunki loft stilda bu yerda ko'proq shu IT firmalar asosan loft stilda qilinadi. Men bilasizmi, bir 2014-chi, 2015-chi yillarda internetda ko'rardim xuddi shunaqa stildagi bir ofislar. Mana maqsadimiz xolis ekan, o'zimizga ham shunaqa binolar tashkil qilyapmiz va bu yerda hamma narsani minimalizmda ushlashga harakat qilganmiz. Mana ortiqcha rang va oshiqcha narsalardan xoli yagona bir stil ushlashga harakat qilingan. Juda chiroyli. Google yo'q-da. Aha. Bu yerda ota-onalar yoki bizani abituriyentlarimiz, talabalarimiz kutib turadigan zona. Kofe, suv, albatta hamma narsa bor. Ha, bu yerda shuningdek, bizda har bitta dars oralig'ida kofe breaklar tashkil qilingan. Masalan, 3 soatlik dars bo'ladigan bo'lsa, ularda 1.5 soatida o'rtacha 10-15 minut tanaffus beriladi. Shu tanaffusda bolalar nafaqat kichik yemaklar orqali ovqatlanib olishi, balki miyasini yana refresh qilishi mumkin. Va shu bilan birgalikda o'zlari bir fikr almashishlari mumkin bo'ladi. Mana darsxonalarda ko'rishimiz mumkin. Bitta narsaga e'tibor berdim. Nima, chiroq o'chiq bo'lar ekan-a? Mana shu narsani hozir so'raymiz-da, qarang. Assalomu alaykum. Biroz sizlar bersak ham maylimi? Mumkinmi? Bu yerda mana
birinci ikkita sabab bor. Hozir chiroqlar. Hozir 1 minut kirib olaylik, keling. Bu yerda ikkita sabab bor. Bir o'zi nima uchun svet o'chirib o'tirasizlar mana o'zlaridan so'rashimiz mumkin. Haqiqatan. Chunki u yoqda ham ko'rdim, svet o'chirib. Hamma joyda o'zi bu programmistlarda bitta ekonom mi? Bu yer odat bor. Qorong'ulikda ko'proq xush ko'rishadi. Shuningdek bu yerda proyektorda ko'rsatishi ham bor. To'g'ri. Lekin proyektorga bog'lamagan ularni proyektor ishlamagan holatda ham svet o'chirib olishi shunaqa ishlatish. Niyagadan beradi-da u ham qanaqadir. Bilmadim, o'zi nima uchunligi? Nima uchunligini ishlamasiz? Ko'zgadan beradi. Diqqatni jamlash va ko'zgadan berish shuning uchun. Yaxshi, zo'r. Mana men shuni qilaman, intervyular, svetlar o'chiraman, mana seni o'chirib olaman. Omad sizlarga. Rahmat. Rahmat. Rahmat katta. Mana o'zingiz ham aytib o'tdingiz, o'sha bir oyda deylik bir Matizga yetadigan pul topganman. O'zi nimaga aytishliklari daromadi yuqori, oyligi yuqori? Ko'pchilik savol berishadi. Ha. Siz mana bu biznesdan kelib chiqqan holatda sizda oddiyroq tushuntirishga, xalqqa tushuntirishga harakat qilaman. Bitta ishchi bor, u deylik 5 sim oladi, lekin 5 kishini ishini qiladi. 5 ta ishchi bor, ular har biri 1 simdan oladi. Nimaga bunga 5 sim to'laymiz? Chunki 5 kishini ishini qilgan uchun. Dasturchi ham aslida bitta o'zi bo'lib juda ko'plab insonlarni ishini demak, avtomatlashtira oladi. Mana oddiy mana soliqdagi jarayonlar haqida aytdim-ku. U yerda qancha yo'l tejalyapti, qancha, demak, asablar tejalyapti, qancha jarayonlar tejalyapti. Shu jarayonlarning tejalganligi hisobidan o'shanda ham u dasturchiga kichkina qism yetiboradi, xolos o'zasida. Shuning uchun dasturchiga nima ko'p uchun oylik beriladi? Chunki u optimizatsiya qiladi. U muammolarga yechim topadi. Har doim muammolarga yechim topgan insonlar qadrlanadi. Shuning uchun ham dasturchilar shu jarayonlar optimizatsiya qilganiga oylik olishadi. Shuning uchun ham ularning oyligi har doim boshqa insonlarga, boshqa kasb vakillariga qaraganda yuqoriroq turadi. Bu misol uchun qachongacha shunaqa tendensiya bo'lishi mumkin? Bu tendensiya mana ko'pchilik o'ylashadi-da, AI kirib keladi, ko'pchilik kasblar yo'qoladi. Albatta, ko'p anaqa kasblar yo'qoladi. Lekin har doim aql bilan, tafakkur bilan, kreativlik bilan qiladigan ish hech qachon dunyo yaralibdiki yo'q bo'lmaydi. Bu narsani 100% ayta olamiz. Shu narsani insonlarda aql bilan, tafakkur bilan, demak, kreativ bilan qilinadigan ishlarga yondashadigan insonlar bu har doim ularni o'zimizni jargonda aytganda ketmon uchadi ularni har doim. Shuning uchun bu dasturchilar degani biz o'ylaymiz, shunchaki tapir-tapir kod yozadi deymiz, kinolarda ko'rganmiz. Yo'q, unaqa emas. Aslida ular tafakkur qiladi, muammolarga nostandart va optimal yechim topgani uchun ular ko'proq oylik olishadi. Ko'pchilik o'ylaydigan tapir-tapir qilib kod yozadi deydi. Mana bizlarni avvalgi ishxonalarimizda ishlagan bir inson bor edi, dasturchi akamiz. Hammadan ko'p ish qilardi. Men ularni dasturchilik qobiliyati juda qo'l qilaman. Ko'rsangiz, juda kam kod yozadi, lekin eng ko'p ishni o'sha odam qiladi. Bu degani ko'p kod yozish degani ko'p ish qilish degani emas. Qancha sifatli yozish, qancha optimal yozish bu demak, shuncha foydali degani. Oxirgi marta qachon kod yozdingiz o'zingiz? Yerizaga hozir mana ana ijodkorlik savol beryapsizki, ijodkorlik anaqamni qaytaryapsiz. Bu ham bitta to'g'risini zavqli jarayondi. Zavqli jarayon adashmasam bir 2019 yil yozgandim shekilli. Oho, ancha bo'pti-da. 2019 yil bo'lgandi. Odatda bizga kreslo beriladi. Ba'zan kreslo o'tirgandan keyin ichkariga kirib ketib, o'zingiz dunyoingiz bo'ladi de. Va sizga kod yozish boshlasangiz, vaqtni hech qanaqa absolyutna qiziq qolmaydi. O'zingizning xayolingiz bilan, o'zingizning fikringiz bilan ba'zi shunaqa vaqtlar bo'ladi, kod yozib ketasiz, tong o'tganini bilmay qolasiz. Ochig'i mana hozir tadbirkorlik jarayonlari har kuni bir savollar bordi, har kuni bir masalalar bor, yechim qilinishi kerak bo'lgan har kuni turli xil qarorlar beramiz. Ba'zida shu tadbirkorlikda shunaqa jarayonlardan charchagan vaqtda ochig'i dasturchilik vaqtini sog'inaman. Ochig'i juda sog'inaman. Chunki bu ijodkorlik
bir juda ham bir yoqimli jarayondi. Shuning uchun buni anu qadrini menda bilasizmi? O'zi insonlar nimadan zavqlanadi desa, men shu dasturchilik faoliyatimga qadar matematika bilan aytganimda, matematika bilan ko'proq shug'ullanganim uchun ana ko'pchilik ishlashi qiyin bo'lgan masalalarni ishlasam va ishlaganimda ham nostandart yo'llar bilan ishlasam, tez o'zim keltirib chiqaradigan usullar bilan ishlasam, tasavvur qilardimki, xuddi men bir dunyoni qutqarayotgan insondek tasavvur qilardim-da va bu tasavvur shunaqa odamga ilhom berardiki, yoqimli bo'lar. Dasturchilik faoliyati davomida ham shunaqa bir zaf kutyardi. Ben aniq eslayman 2014-yildi. UZEX'da ikkita katta proyektini loyihalashtirdik. Bu davlat xaritalari va korporativ xaritalar degan katta platforma qildik. Va o'sha vaqtda O'zbekistonda birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich o'sha bizning platforma haqida gapirib, o'sha yerda 450 nechidir milliard obrot bo'lganligi haqida aytdi. Va o'sha loyihani men o'zim asosiy demak team leader asosiy injenerlardan biri bo'lganimda xursand bo'lganman, juda ham xursand bo'ldim. Endi tadbirkorlik faoliyatida ham shunaqa zavq bor. Bu tadbirkorlik faoliyatida shu yerda nima zavq bor, bilasizmi? Men birorta IT firmaga, davlat tashkilotiga yoki birorta forumga borganimda albatta u yerda kamida 2-3ta PDP-chilarni ko'raman-da, PDP-chilarni ko'raman. Va o'sha kompaniya rahbarlari keladi, sizdan kelayotgan bolalar, mana bunaqa zo'r bolalar kelyapti, rahmat degan narsani esa ichingizdan bitta rohat sezasiz, maza qilasiz. Yaqinda mana IT forum bo'ldi Namanganda. Qatnashdim-da. Kamida 6-7 ta nafar keldi. Men Odilbek aka, men bu 2019-yil, 2020-yil, men bu yillarda PDP'da o'qigandim. Yoki esingizdami, men bu joyga kelganimda siz menga mandaqa maslahat berib yuborgandingiz. Hozir mana bunaqa ish qilyapman. Degan narsalar aytganda yoki birorta bola menga kun davomida Odilbek aka mana men bu yili o'qishga kirib sizlarni o'qigandim, ish topdim, mamnunchidan qildim, mana hayotim yaxshi tomonga o'zgardi degan messejni o'qisam bo'ldi de. O'sha kun uchun siz uchun bayram. Eng katta motivatsiya bo'ladi shuning. Ya'ni rohat nimada? Mana matematik bo'lgan vaqtimdagi rohat qiyin misollar ishlashdi. Dasturchi bo'lgandagi rohat bu qiyin muammolarga oson yechim topishdi. Bu yerda esa kimdir hayotini yaxshi tomonga o'zgarishga sababchi bo'lishdagi rohat bu endi katta narsa. Bu endi pulga alishtirilmaydigan rohatda. Buni 1000 pul berib ham ola olmaysiz bu rohat. Deyarli hamma joyga kirsak shunaqa xonalarda, mana bu yerda Apple xonasi bor. Apple xonasi. Alohida videolari ham bor. Instagram xonasi ekan. YouTube ham bormish qilib. YouTube ham bor bo'lish kerak. Bo'lish kerak. Bu yerda mana Facebook xonasi, bu yerda mana Twitter xonasi, mana WhatsApp xonasi. Bunaqa xonalardan bu yerda demak, umumiy bir 30 dan ortiq xonalar bor. Bir vaqt o'zida 600 nafar va har xil taymlar bilan hisoblaganda shu taymlardan 3000 nafargacha demak talabalarni o'qitish salohiyatiga ega bo'ldi. Bir paytning o'zida 3000. Bir vaqt o'zida 600 nafar. 600 nafar. 600 nafar. Bir kun mobaynida 3000 odam keladi. Endi bizda yana kunora kurslar bor. Ha, to'g'ri. Kunora kurslar bor. Yoki kunni birinchi yarimida, kunni ikkinchi yarimida bo'lgan kurslar bor. Shular bilan qilingan. Nechi qavatingiz bor shuni? Bu umumiy 4 qavatli binoni 3ta qavatida PDP akademiya joylashgan, 2ta qavat o'quv binosi va 4-chi qavatida co-working zona va management, ya'ni boshqaruv ofislari joylashgan. Bu 4-chi qavat ham o'zlariga qarashli. Albatta. 2-chi, 3-chi, 4-chi qavatlar bizga tegishli. Yaxshi. Bir minut mumkinmi sizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qancha yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Introdani ko'rasizmi? Ha, albatta. Yaxshi, rahmat kattakon. Xursand bo'ldim. Xo'p, qancha vaqt bo'ldi PDP ga, akademiyaga kelayotganlaringizga? Avval nima ish qilgansizlar? Niyatlar, maqsadlar qanaqa? PDP ga kelganimizga Xudo xohlasa 10 oy bo'lyapti. 10 oy. Akademiyada o'qiysiz, ha? Ha, 10 oydan beri. 2 oy foundation, 8 oy asosiy kurs boshlanyapti. Qayerdan keldingiz? Biz Farg'onadan kelganmiz. Farg'onadan. Sizdan Farg'ona.
Ha, xo'p, niyat maqsadlar qanaqa? Niyat albatta ta'limchi bo'lib chiqish. Katta niyatlar bilan kelganmiz. Harakat qanaqa ketyapti? Xohlasa harakat qilmay kelgancha o'zlarining orqada bizga ishonstiribdi. Shuni mas'uliyatini bilib bo'shamayapti. Yana demak, hozir 2 oy bor-da bularga, to'g'rimi? Tugatish. Qachon yakunlaysizlar? Yana 1 oy bor. 1 oy bor. Xo'p, ishga harakat ham bo'layapti. Misol uchun haqiqiy bir qanaqa natija qanaqa bo'ladi? Xudo xohlasa bugun suhbatga olib keldik. Natijasi shu kunlarda bir yangilik bo'lar, sinchi bo'lar. Sir bo'lmasa nechi pul oylikka rozi bo'lasizlar hozir mana? Suhbat bo'ldi-ku, endi misol uchun ular taklif etishgan bo'lsa kerak sizlardan. Endi narsa siz aytgandek sirda. Sirmi? Ha, bo'ldi. Nima bo'lsa ham omadyor bo'lsin, xursandman. Demak, bu yerga hozir 10 oy bo'ldi va suhbatga boryapsiz hozir ishga, xudo xolasa. Omadyor bo'lsin. O'tgan rahmat. Shu intervyuni pastiga o'sha bizga ishga kirdik deb yozish nasib etsin. Yaqinda chiqadi intervyu. Rahmat, charchamaysiz. Sog' bo'ling, rahmat. Ha, yaxshi. 10 oyda shunaqa natija, bu juda ham zo'r. Juda ham zo'r. Agar o'sha dasturchi bo'lib qolganingizda, davom ettirganingizda anaroq bo'lib qolganingizda emas, o'zi hozir ham shunaqa. Davom ettirganingizda taxminan hozir qancha pul topardingiz bir oyda? Menda 2017-yillikda tanlov bo'lgan. Menda do'stlarim Ukrainaga olib ketmoqchi bo'lgan. Ukrainaga anaqaga ham topshirganman, proyektga ham topshirganman, olishgan, сразу olishgan. O'sha yerda men bu Yunusobodda biznes sentrda ukrainaliklar ofislari bordim, intervyuga bordim. Bo'la olamiz deydi. Lekin 6 oy u yerda anaqa bor, proyektlar bor. Keyin o'sha yerda qolib ishlaysan dedi. O'sha vaqtda 6-7 ming taklif qilishgan. O'sha vaqtda 6-7 ming taklif qilishgan. Lekin men o'sha vaqtda bu ishni ham boshlab qo'ygandim. Bu ishni ko'proq tanlaganman. Chunki o'sha vaqtda bu ishni 6-7 ming olmasdim lekin. Lekin bu ishni kelajagini ko'rganim uchun ham shu tanlovni qilganman. Juda og'ir ana nimadan kechgan ekansiz-da. U ham kichkina pul bo'lmagan. Hozir balkim 20 ming atrofida topishingiz mumkin edi. O'zi bormi 20 ming atrofida pul topadigan dasturchilar? Albatta bor. Albatta bor. Masalan, Google da ishlaydiganlar, masalan, o'zimizga o'xshagan qora qosh, qora ko'z yigitlar 250 ming, 300 ming dollar yillik oylik olishadi. Ha, bu juda zo'r. Juda zo'r. Keyin yana bitta narsa, o'sha Akmal aka ham o'sha o'zlari bilib-bilmay bankni buzganliklar haqida gapirib beruvdilar. 300 dollar o'sha Rossiyadan Omsk shahridagi bankdan pul olib, boshqa o'sha hisob raqamiga o'tkazilganlar haqida. Sizni ham faoliyatingizda bo'lganmi yoki sizga ham shunaqa bir fikrlar kelganmi? Qaysidir bir bankni buzib, undan pul olish shunaqa ayni bo'ladimi o'zi? Feruz aka, menda o'zim axborot xavfsizligi yo'nalishida o'qiganim uchun ham, buni huquqiy tomonlarini bilganim uchun ham, shuningdek buniga bir vijdonan yo'l qo'ymaslik uchun ham bunaqa harakatlarni boshlash haqida ham o'ylamaganman, ochig'i. Shuning uchun bu narsalarni xayolimga ham kelmagan. Lekin shunaqa qamoqchi bo'lganlarga qarshi choralar ko'rgan keyslarimiz ko'p bo'lgan. Nafaqat soliq qo'mitasida, birjada va boshqa joylarda bizada ana o'zbek tiliga ko'chiradigan bo'lsak, teshiklar qolib ketmasligi muhim bo'lgandi. O'sha aylanib o'tadigan vazeykalarni yopishimizga to'g'ri kelgan. Shunaqa holatlarda qattiq turib, halollik prinsipi hamma ishimizda birinchi o'rinda turgan. Shogirdlaringizda-chi? Talabalarda. Talabalarimizda ham mana bu narsa odamda baribir insonni qonida Feruz aka. Bir endi qitmirlik uchun ham bir qanaqadir harakatlari bo'lishi mumkin-da endi bu. Kimdir o'zini ko'rsatish uchun shunaqa qiladi. Men ko'p hakerlari misol o'zini ko'rsatish uchun shunaqa qiladi deb o'ylayman. Endi o'zini ko'rsatish uchun bo'lishi mumkin-da. Masalan, men 17-18 yoshimda, 18-20 yoshimda talabalik vaqtimda odam yosh bo'ladi, o'zini ko'rsatmoqchi bo'ladi. U paytda tajribam ham katta bo'lmagan. Shunaqa bo'lgan, lekin universitet bitirganimda haqiqiy mutaxassis bo'lgan vaqtimda bu haqida u narsalar qilmasligini anglatganman. Keyin boya aytganingizdek, talabalarimiz ham kelishadida, insonni qonida o'zi shunaqa narsa bor shekilli, baribir demak, bunyodkorlikdan ko'ra buzg'unchilik ko'proqda baribir. Buni ham ochiq aytish kerak. Menga buzishni o'rgating. Sanga buzishdan emas, tuzishdan ko'proq pul keladi. Ha, to'g'ri. degan narsani aytamiz va ularga. Keyin mana talabalarimizga ham buzilib ketgandan ko'ra tuzib nimadir zo'r bo'lib ketgan yaxshi. Talabalarimizga ham mentorlarimiz orqali
bizani asosiy qadriyatlarimizni to'g'rilik, halollik, birovga haqiqiy xiyonat qilmaslik. Nima uchun Feruzaga shuncha bor ham o'qityapmiz? Shuncha bilan tarbiyalayapmiz. Nima uchun deb o'ylaysiz? Bu bitta yo'l uchun. Bular faqatgina yaxshilik yo'lida xizmat qilsin. Yaxshilik yo'lida xizmat qilmasa, chunki bular har biri alohida alohida qurol. Va bu qurol yaxshilik yo'lida xizmat qilishi mumkin, yomonlik yo'lida xizmat qilishi mumkin. Men o'ylaymanki, bizani PDP universitetini, men PDP akademiyasini, PDP akademiyadagi talabalar chiqib bitirayotgan bo'lsalar, men xohlayman faqat yaxshilik yo'lida, dunyoni obod qilish yo'lida, dunyoni yaxshi tomonga o'zgartirish yo'lida xizmat qilsin. Boshqa bo'lmaydigan bo'lsa, bizga nima naf undan? Chunki har doim bu narsaga qattiq turamiz. Bu yerda mana PDP akademiyadagi rahbarlar ham bu narsaga juda ham qattiq turishadi. PDP universitetida ham shunaqa, va PDP universitetida alohida bitta departament shakllangan, student ishlari bilan, talaba ishlari bilan shug'ullanadigan departament, student affairs degan departamentimiz bor. Bu yerda har bir talabani qilayotgan harakatiga biz javobgarmizdi. Shuning uchun ularga alohida nazorat olib boramiz. Nazorat degani ularni kontrol nuqtai nazaridan emas, ularni to'g'ri yo'lga yo'naltirish nuqtai nazaridan. O'zi PDPdagi vazifalaringiz nimalardan iborat? O'sha asossiz o'zidan. Keyin mana rektor bormi bu yerda? Biz mana universitetlarda endi bilamizki, rektor bor, dekan bor, misol endi. Bu yerda qanaqa vazifalar bajarasizki, dars ham berasizmi o'zingiz? Qiziqda menga hozir. Endi dastlabki vaqtda 2017-2019 yillar davomida asosan o'qituvchilik bilan shug'ullanganman. Demak, dars ham bergan. Dars ham bergan va akademiyada berganman. 2019-2020 birinchi yilga vaqt davomida PDP akademiyani rahbari, direktori bo'ldim. 2021 yildan boshlab men to'laligicha har bitta demak kompaniyaga alohida rahbarlar. Demak, PDP akademiyada Begzod Ikramov degan ukamiz bu yerda rahbarlar. Ular PDP akademiyaniga mas'ullar. PDP universiteti esa Jamir degan Mambit Karimov, ular universitet rektori. Ular bilan birgalikda soliq qo'mitasida birga ishlaganmiz. Ularning korporativ boshqaruvda, IT boshqaruvda juda ham katta tajribalari bor. Ular mani ustozim hisoblanadilar. Ular men asosan PDP ekotizimida yangi loyihalarni start qilish, shu bilan birgalikda har bitta loyihani sifatiga javob berish va rivojlanish bo'yicha mas'ulman. Ya'ni strategik va rivojlanish masalalari bo'yicha asosan men javob beraman. Rahbarlarimiz esa shu jarayonlarni to'g'ri yo'lga qo'yish, jarayonlarni sifatli amalga oshirish bo'yicha javob beradilar. Bizlarni bilasizmi? Hamma binolarimiz mana PDP akademiya binosi ham, PDP universiteti binosi ham o'zi aslida o'quv markaziga emas, ko'proq demak, targ'oviy sentrga mo'ljallab qurilgan. Shu targ'oviy sentrga mo'ljallangan uchun mana targ'oviy sentrlar faoliyati u qadar bo'lmagan uchun mana ta'limdagi e'tibor bo'lganligi uchun mana shunaqa demak, targ'oviy savdo markazlarini bizga chiqib chiqardingiz. Qushlar desa ham bo'ladi. Zo'r zo'r. Bu o'shay uchun qurilgan. Lekin men o'ylaymanki, qanaqadir o'sha IT juda zamonaviy kasb bo'lganligi uchun aynan shunga moslangan deb. Lekin undoq deb o'ylasam bo'lar ekan. Shunaqa, shunaqa. Chunki eskalator ham hamma joyda ham ko'raveramiz, faqat metroda ko'ramiz. Aytganingizdek, keyin o'sha katta savdo markazlarida. Qani, tepaga chiqamiz? Ha, tepaga chiqamiz. Demak, hozir biz 3-chiga ko'tarilyapmiz. 3-chi etajga ko'tarilyapmiz. Ha, bu yoqda ham o'sha o'quv xonalari bor. Bu yerda mana dizaynlar qilinganda ham alohida bu texnologiyalarni, frameworklarni dizaynlari qilingan. Va mana Netflix xonasi bor ekan. Netflix, SpaceX, Tesla, PayPal kompaniyalarida mana bu yerda ham o'quv xonalari. Marhamat, hozir 4-chi etajga chiqsak bo'ladi. Bu yerda ham hamma mana dars jarayonlari ketyapti ekan. Ha, bu yerdan chiqiladi to'g'ri. Xo'p, endi IT uchun menimcha eng asosiy ish qurol bu kompyuter bo'lsa kerak. O'sha kompyuterlar bilan ta'minlanish, bolalar o'zida kompyuter bo'lishi kerakmi yoki o'zlari taqdim qilasizlar? Bizda kompyuterlar asosan o'zlarida bo'ladi, chunki bu ularning asosiy ish quroli. Va bizda boshida kompyuterlar bilan ta'minlashni ham maqsad qilgandik, ko'zlagandik. Lekin bu narsa o'zini oqlamadi.
nimaga ki albatta o'zini ki bo'lsa ko'proq qadrlaydi, buzilishini boshqa narsani qiladi. Shuning uchun bu yerda endi IT sohani o'rganmoqchi bo'lganlar uchun har birasini o'zini personal noutbuklari bor. Mana coworking zonada ham ko'ryapsizlar, bolalar ishlab o'tiribdi. Liq to'layek, ha. Bu yerda ham svet yo'q. Juda ham ekonom rejim, menimcha svet ko'p ishlatsang jarimaga tortaman. Yo, yo. Mana o'zlar bilan suhbatlashsangiz bo'ladi. Hammaga salom, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Udur bezata qilyapsiz. Mana bu ana aytadiki, ijodiy bardak dedi-ku, mana ko'ryapsizmi? Juda zo'r. Shunaqa. Juda zo'r. Bu yerda endi misol o'sha hamma shu akademiyada o'qiydi. Shu 1 yil atrofida bo'lgan, kelganiga deyarli hamma. 1 yilgacha bo'lgan kurslarda o'qishi. 1 yilgacha bo'lgan. Kimlar suhbatga bordi ishga? Kim necha oy bo'ldi o'zi anorog'i? Misol uchun sizga qancha bo'ldi kelganingizga? Ay 2.5 oy bo'ldi. 5 oy bo'ldi umumiy. Umumiy 5 oy. Suhbatgami bordingizmi? Yo'q. Endi xudo xolasa. Endi shu asosan yo'q, mana hozir bular 2 asosiy kursni 2-chi oyda o'qiyapti-da. Odatda 6-chi, 7-chi oylardan boshlab suhbatga borishadi. Zo'r, zo'r. Siz o'qib yurgan vaqtda talabalari shu ongida, miyasida qanaqa bir to'siqlar bor edi IT'ni o'rganish bo'yicha? Hozir qanaqa to'siqlar bor? Misol uchun nima deydi? O'zi aslida to'siq emas, lekin shuni o'zlariga to'siq qilib olib qo'ygan. Men bunday qilsam bunday bo'ladi, bunday qilsam bunday bo'ladi degan. Firzaga bu savolingizga javob berishdan oldin bitta narsani aytib ketsam, avvallari, menimcha hozir qanaqa bilmayman, davlat universitetlarida universitet rahbariyati bilan talabalar orasida juda ham katta to'siq bor edi. Juda ham katta oraliq bor edi, deylik. Bir rektorat degan bir bo'lim bo'lardi. U joyga kirsa, odamning oyog'i titrab sovuq ter chiqadigan holat bo'lardi-da. Endi hozir bilmayman qanaqa. Kirishni o'zi bir bo'lardi. Xo'p, bizani universitetimizda, bizani akademiyamizda, bizani ta'lim loyihalarimizda istagan talaba istagan vaqtda kelib, Otilbek aka, menda mana bunaqa loyiha bor, yoki menda mana bunaqa muammo bor. Yoki kelib, men har doim vaqt ajrataman. Ishim bo'layotgan bo'lsa 5 minut kutib turgin, kirasan deyman. Kiradi, gaplashamiz, javob beraman. Yo'lni ko'rsataman yoki mas'ul insonga biriktiraman. Uchun bizada ana barier yo'q. Istagan inson istagan anaqa bilan kelishi mumkin. Rektorimizga ham, direktorimizga ham, boshqada ham. Endi o'rganish borasidagi. Ha, endi to'siqlar. O'rganish borasidagi to'siqlar ko'plab yoshlar bitta katta to'siq bor. Bitta do'stimiz aytgandilar. Natijasi aniq bo'lgan narsaga nimaga harakat qilmaysan derdi-da. Ular natijani aniqligini ko'p yoshlar his qilmaydi-da. Chunki harakat qilsa, ilm o'sida ishlasa, natijasi aniq-ku. Lekin ular afsuski bu narsani yaxshi ko'ra olmaydi. Ular uchun bu tumandi hali, chunki hali bosib o'tmagan. Bizning vazifamiz ularga o'sha tumanlarni tarqatish. Tumanlar tarqatiladigan bo'lsa, bu narsa amalga oshadi. Lekin yana bitta katta gap bor orada, ta'lim tizimimiz bilan bog'liq. Maktab ta'lim tizimimizda fundamental bilimlar juda sayoz berilyapti. Afsus, ming afsus qilamiz. Maktab o'zida. Maktab o'zida. Shu sababli ham bizga universitetda, akademiyada yaxshi mutaxassislarni tayyorlashga qiynalyapmiz. Buni hamma biladi. Bar boshlanuvchi bilimlar juda muhimda matematika. Fundamental bilimsiz aytishlik bo'lib bo'lmaydi. Matematikani bilmasa aytishlik bo'lib bo'lmaydi. Bu narsani 100% kimdir kichikroq muvaffaqiyatga erishishi mumkin, lekin katta muvaffaqiyatga erishish uchun bu narsaning imkoni yo'q. Shuning uchun fundamental bilimlar juda ham muhim. Xo'p, hozir bu yoqda universitetda qancha o'qituvchi dars beradi va ularni o'sha malakasi qay darajada? Misol, men bitta e'tiborim tortgan narsa, ochiqni aytaman, o'sha kecha va undan avval kun gaplashgan talabalarim yoki o'qishni tugatgan PDPni juda ham zo'r o'qib tugatib, bugungi kunda o'sha IT olamida o'z o'rniga ega bo'layotgan insonlar asosan o'sha IT'ga ixtisoslashgan ta'lim dargohlarida dars olishgan va lekin o'sha bilimi qay darajada o'ziga o'zini bilimidan ko'ngli to'lmasdan PDPga kelgan. O'yladimki, PDPda o'zi qanaqa o'qituvchilar dars berar ekan, masalan, haqiqatdan ham shu darajada bo'ladigan bo'lsa, ular qanday saralanadi? Bizda mana o'tgan 2022-23 yillar davomida 369 nafar talabamiz olgandik.
Bu yerda nimaga talabalar soni u qadar ko'p bo'lmagan? Sababiki biz saralovni juda ham filtrlarni qattiq qildik. Nimagaki matematika, mantiq bilimlari yetarli bo'lishi, ingliz tilidan kamida IELTS 5.5 darajada bo'lishi va boshqa kriteriyalarni hisobga olib, bizda filtrlar shunaqa bo'lgan. Keyin o'tgan yili oliy ta'lim bilan shug'ullanish vakolatini ham iyun oyida olgandik va bu jarayonlarga biroz kechroq kirishdik. O'qituvchilarga keladigan bo'lsak, hozirda PDP universitetida 40 ga yaqin o'qituvchilar ishlashadi va o'qituvchilarni darajasini biza ikkita muhim kriteriya bilan tanlab olamiz. Bu birinchi kriteriya albatta ustoz o'zini, demak, pedagogik mahorati bo'lishi kerak. Ingliz tilida aytadigan bo'lsak, teaching experience deymiz. Dars berish tajribasi bo'lishi kerak. Dars berish xohishi bo'lishi kerak. Bu narsani birinchi o'ringa ko'ramiz. Chunki inson o'zidagi bilimlarni ulashish xohishi bo'lmasa, men bilimli bo'lgani bilan bu narsani yetkazishda muammo bo'lishi mumkin. Ikkinchi yana muhim kriteriya shundan iboratki, ingliz tilida aytadigan bo'lsak, industry experience deymiz. Ya'ni amaliy tajribaga ega bo'lish kerak. Ko'pchilik ustozlar, masalan, universitetlarda o'qigan ustozlar, afsuski, amaliy bilimlarga ega emas va ayniqsa IT sohada, raqamli texnologiyalar sohasida amaliy bilimga ega bo'lmagan inson dars berishi juda qiyin va bu narsani to'g'risi talabani o'zi ham sezadi-da. O'zi ishlatib ko'rmagan narsani o'rgatsa, talaba ham unchalik qabul qilmasdan ensasi qotishi mumkin. Lekin o'zi qanaqadir yutuqlarga erishgan, o'zida loyihalari bo'lgan, o'zini tajribasini ishontira olsa, keyin talaba eshitadi. Biz o'qituvchilar tanlayotganda ham biza bitta narsa o'qituvchilarimizga, mentor ustozlarimizga aytamizki, o'sha dars berayotgan xonadagi eng, demak, ishonchli va eng asosiy sizni eshitadigan shaxs siz bo'lishingiz kerak deymiz. Chunki biza kimda eshitamiz? Biza eshitish kriteriyalar bor ekanda, biza birinchi kim gapirayotganiga qarar ekanmiz. Keyin qanday gapirayotganiga qarar ekanmiz. Uchinchisi esa nima gapirayotganiga qaramiz. Kim gapirayotgan degan o'z tajribaga egami degan savol tug'iladi. Ta tajribaga ega. Nima gapiryapti esa kontentimiz sifatli hamma narsa. Va nimani gapiryapti degan ma'noda bu kontentlarni ko'rsatish mumkin bo'ladi. Shuning uchun o'qituvchilarimizni tajribasi yuqori darajada va o'qituvchilarni ham ikkita ko'rinishga bo'lamiz. Ya'ni fundamental bilimni beradigan ustozlar, ya'ni boshlang'ich bazaviy biladigan ustozlar asosan universitetning birinchi kursida shu ko'rinishdagi bilimlar beradi. Ikkinchi kursda esa bizda asosiy yo'nalishlar bo'yicha bilim beriladi va bu bilimlarni biza xalqaro tajribaga ega, ya'ni professor ustozimiz, PhD maqomiga ega bo'lgan ustozlar dars beradi va ularni assistentlari ularga ko'maklashadi. Keyin mana misol uchun endi IELTS misolida tushuntiraman. IELTS IELTS. Ha, men o'zim bilishadim. Yaxshi. Zo'r talaffuz qila olmasligini tushunishadi. Intro obunachilar tushundi nima deganimni. Xullas IELTS da bor, 3 oy ichida yoki 2 oy ichida IELTS dan nechidir daraja olib beraman degan reklamalar bor. IT sohasidagi qaysi yolg'on reklamalar sizni asabingizni o'ynaydi, jahl chiqaradi? Chunki shu yolg'on reklamalarga uchib qolayotganlar ham bor-da. Qanaqa mazmundagi reklama chiqsa u yolg'on bo'ladi. Feruz aka, bunaqa reklamalar odatda IT endi ommalashayotgan paytda ko'p uchrardi. Hozir menimcha kam bo'lyapti. Lekin aytamanki, umuman natijadorlikni bitta o'quv markaziga bog'liq emas. Bu narsani aytib ketish kerak. Bu men shu bir xulosalarimdan kelib chiqib, bu to'rtta bir-biridan ajratib bo'lmaydigan mezonlardan, faktorlarga bog'liq deyman. Bu birinchi mezon bu o'quv dasturi. Ya'ni shu bozorga mos o'quv dasturi bormi yo'qmi? Ya'ni ish bozoriga mos o'quv dasturi bormi yo'qmi? Ikkinchi narsa esa, ya'ni shu o'quv dasturini bolalarga yetkaza oladigan amaliy bilimlarga ega bo'lgan ustozlar va pedagoglar bormi degan savol bo'ladi. Uchinchi narsa esa, shu o'quv jarayonlari sifatli to'g'ri yo'lga qo'yilganmi degan savol bo'ladi. Mana shu uchalasi bo'lgani bilan ham lekin natija bo'lmasligi mumkin. Nimaga natija bo'lmasligi mumkin? Shu bilimlarni hazm qila oladigan, tushuna oladigan, o'zlashtira oladigan, demak, yoshlar bo'lishi kerak. Biza bu narsalarni bir xulosalar chiqarganmiz va hozirgi kunda ishga kirish ham avvalgidan ko'ra ancha qiyinlashib ketgan. Bu narsa ham kerak. Shuning uchun ham shu narsalarni hammasini hisobga olib, biza reklama materiallarini beramiz. Endi berganda ham
kim natija qilishi mumkin? O'sha fundamental bilimga ega bo'lgan, ilm bilan shug'ullangan bolalar degan narsani aytamiz va bu narsalarimiz hech qanaqa bir mubolag'a yolg'on bo'lmaydi. Shuning uchun ham bola hammasini mana uchta narsani biz va'da qilamiz, lekin 4-chi narsa bolani o'ziga bog'liq bo'lib qoladi. Chunki ta'lim bu ani qarsak ikki qo'ldan chiqadi deganda shunaqa. Endi hozir kunda o'quv markazlari ko'p. O'quv markazlarida masalan sanoqli 2-3tasi bizga o'xshagan sanoqli markazlar natija qilyapti xolos. Ya'ni ishga kirish nuqtai nazaridan. Qolganlar faqatgina jarayon uchun, shu kelib ketish uchun harakat qilyapti xolos. Men aytamanki, agar siz aniq natija uchun kelmoqchi bo'lsangiz, PDP-ga kelsangiz bo'ladi. Yo'q, jarayon uchun shunchaki o'rganmoqchiman deydigan bo'lsangiz, PDP-ga kelishingiz shart emas degan narsani aytaman. Boshidan shu talab bu qilinadi. Albatta, albatta. Shuning uchun ham bizada PDP akademiyada foundation degan kurs qilingan. Bu kurs 3 oylik kursda bola o'zi shu IT'ni o'zlashtira oladimi? Yo'qmi? Shu o'zi shu bolaga zarurmi? Qobiliyati bormi degan savollarga javob beradi va mana shu jarayonda o'zida ko'pchiligi to'kilib ketadi. Chunki IT hammaga emas. Shuning uchun. Nima uchun PDP Academy boshqa IT o'quv markazlaridan farqli ravishda faqat dasturlashni qamrab olgan? Bunga bizani strategik tomondan shunday qaror qilganmiz. Chunki agar boshqa yo'nalishlarda ham qo'shadigan bo'lganimizda bizda fokus chalg'irdi. Mana o'zingizdan bilasizki, siz bitta ishni zo'r qiladigan bo'lsangiz, o'shanga fokus qilasiz. Mana oddiy ko'cha tilida aytadigan bo'lsak, eng zo'r osh markazi bor, eng zo'r turk taomlari markazi bor, yoki eng zo'r shashlik deydigan joy bor. Yoki hammasini zo'r qiladigan joyni bilmaysiz, to'g'rimi? U yerda faqat bitta bir filmning narsasi bo'ladi. Va o'sha uchun borlar. Va o'sha uchun borlar, to'g'rimi? Bu yerda ham PDP'da faqat PDP akademiyasi o'rtayapman. PDP akademiyasi faqat dasturlash yo'nalishi. Va biz shu sohada eng zo'rlaridan birimiz desak, eng zo'ri. Mayli, hozircha o'zi eng zo'rlaridan birimiz deb o'zimiz aytsak bo'ladi. Va bu eng murakkabi ham o'zi dasturlash. Albatta, eng murakkabi. Va shuningdek, biz bu sohada shu bilan birgalikda biz dasturlar sohasida nafaqat o'zim, balki jamoamiz shu sohada professionalmiz. Biz o'zimiz zo'r bo'ladigan ishni qilamiz. To'g'ri. PDP maktabini ochmoqchi bo'layotganligi haqida gaplar aytib o'tdingiz. Qachon ochiladi va nima uchun ochiladi? PDP School loyihasi bu o'sha Sergeli rayonida ochilyapti va bu yerda boya aytganimdek 5-sinfdan 11-chi sinfgacha bo'lgan yoshlarni qamrab oladi va u yerda IT ga ixtisoslashgan maktab. Bu asosan fundamental bilimlar chuqur beramiz. Ya'ni maktab ta'limini chuqur beramiz. Shu bilan birgalikda eng ko'proq urg'u beradiganimiz IT bilimlari, raqam texnologiyalar bilimlari, shuningdek raqam texnologiyalarini va butun boshqa bilimlarni asosi bo'lgan matematika bilimlari chuqur o'rgatiladi. Shuningdek, bu bilimlarni hamma butun dunyo bilimlarini o'rganish uchun ularda ingliz tili bilimlari. Shuningdek, bolalardan man kutadigan narsa bolaligidan ularda bir presentation skill'lari paydo bo'lsa, ular loyihalarni taqdimot qilish ko'nikmalari, kreativ yondashish ko'nikmalari, birorta loyihalarni yaratish ko'nikmalari paydo bo'lishini xohlayman. Shuning uchun ham bu maktabdan nima ko'zlaymiz, bilasizmi? Bu maktabda faqatgina software injenerlar chiqmasin. Bu yerda shunaqa kreativ insonlar chiqsinki, butun dunyo uchun bir yengillik bo'ladigan g'oyalarni, yengillik bo'ladigan produktlarni, umuman butun bir industriyalarni o'zgartiradigan insonlar chiqishini xohlayman. Bu yerdan men xohlardim, mana Rockefellerga o'xshagan, JP Morganga o'xshagan, yoki Fordga o'xshagan, yoki hozirgi kunda Elon Muskga o'xshagan, Steve Jobsga o'xshagan insonlar yoki o'zimizni atrofimizda oladigan bo'lsa, o'sha PMI asoschisi Salvar akalarga o'xshagan insonlar chiqishini xohlayman. Shuning uchun ham bolaligidan bularni shu yoshdan tarbiyalab olishni biz maqsad qilganmiz. Va bu loyihani biz startini o'qish boshlanishi 2023 yil sentyabr, 1-sentyabrdan boshlab o'qish boshlaymiz. 3 oydan keyin. 3 oydan keyin boshlaymiz. Hozir demak, o'qituvchilarni jalb qilish, ta'lim jarayonlarini jalb tashkillashtirish jarayonlardamiz. Xudo xolasa shu yaqin atrofda qabul jarayonlari boshlanadi. Bemalol farzandlarini berishlari mumkin. Va biz bu yerda asosan fundamental bilimlarga chuqur ko'proq e'tibor beramiz. Xo'p, IT ga qiziqish nimadan paydo bo'lgan?
IT'ga qiziqishimga meni ota-onam sababchi bo'lgan. Chunki 12 yoshlar paytimda menga kompyuter berishganda qarindoshlarim o'qimay ketadi, shunaqa degan maslahatlarga e'tibor bermasdan berishgan, lekin u payt boshida asosan men kompyuter o'yinlarini o'ynashga vaqtim ketqizganman. Shundan keyin kompyuterga bo'lgan mehrim meni uyg'ongan. Boshlagan paytimda umuman bilim yo'q edi, faqat o'sha o'zim qiziqib, masalan, YouTube'da bir ikkita videolar ko'rib, Hello World degan proyektlar yozib ko'rganmiz. IT'ga qiziqish adashmasam YouTube'da videolardan qarayapman, hamma o'ziga xohlagan ishni qilishadi, shunchaki yoqtirib qo'yganman. IT'ga qiziqish universitetga kirishdan boshlangan desam bo'ladi. I universitetga kirgandan so'ng o'sha Java dasturlashlar haqida qiziqib, o'sha haqida o'rganish boshlaganman. Shu maktabda o'qib yurgan paytlarimda ko'pincha asosan shu aniq fanlarga qiziqganman, masalan, matematika, fizika, o'xshash fanlarga. Keyinchalik shu nimaga topshirishda, bakalavrga topshirishda shu IT sohasiga topshirish niyati paydo bo'lgan o'zi dastlab. Shu IT sohasini o'rganish va shu sohada ishlab ko'rish. Birinchi 2019-yili Toshkent axborot texnologiyalari universitetiga o'qishga kirganman. Shunda o'qishda birinchi semestr tugagandan keyin karantin bo'lib qolgan. Shu karantinda o'qishda onlayn bo'lgan. Shu onlayn jarayonda yana qo'shimcha nimadir o'rganish sifatida shu IT ga qiziqqanman, dasturlashga. O'sha IT ga qiziqish universitetda birinchi kursligini bitirganimdan keyin uje menda tanlov bo'lgan, yoki shu iqtisodiyot yo'nalishi bo'yicha yoki IT yo'nalishi bo'yicha. O'shanda ko'proq surishtirib, boshqalardan so'rab, maslahat bilan o'sha IT ni tanlaganman. Qiziqishimga adam sabab bo'lgan. Chunki o'zlari kompyuter sozlaydilar. Shu bilan qiziqqanman va yoshlikdan bir o'yinlarni ko'rganimda shuni orqasida nima yotadi, qanday tuzilgan shu narsa, shunga qiziqib shu IT sohasiga kelganman. IT'ga qiziqishim shu universitetda 2-chi kursligimdan boshlangan. O'zi TATU'da axborot tahlili o'qiyman. Shu 2-chi kursda bizga PHP dasturlashga kirgan. Shunda shu qiziqish paydo bo'lgan. IT'ga qiziqish universitetga kirganimdan keyin shu IT nima, qanaqa sohalar bor, dasturlash nima ishlar qilinadi, shu universitetga kirgandan keyin shu sohada ishlaydigan odamlardan so'rab surishtirib shu sohaga kirib kelganman. O'zim men IT sohasida dastlab oliy ma'lumotga ega emasman. Men o'zi transport universitetida shu logistika yo'nalishida tahsil olganman. Va bu IT'ga qiziqish menda umuman olganda birdan tasodifan yuz bergan. 10 yildan keyin O'zbekistonda IT qay darajada bo'ladi? Qanaqa tasavvur qilasiz? Juda muhim savol berdingiz. O'zbekistonda IT qanaqa bo'lishi bilan birgalikda men xohlaydigan narsa o'zbek raqamli texnologiya mutaxassislarini butun dunyodagi o'rni qanaqa bo'lishi haqida ham o'ylayman. Bu ikkita savol aslida. O'zbekistonda ko'plab yo'nalishlar rivojlanyapti. Mana fintech deymiz, asosan mana moliya tizimlari tez rivojlanyapti. Shuningdek, davlat xizmatlari elektron ravishda rivojlanyapti. Men o'ylayman, bu davlatni boshqarish uchun ham eng zo'r instrumentlardan birida IT, chunki IT bu korrupsiyani yo'lini to'sadi. Bu IT bu jarayonlarni tezlashtiradi. Jarayonlar optimallashtiradi. Bu sekinlashgan jarayonlarni tezroq qilish mumkin. Shu bilan birgalikda bu IT platformalar orqali ma'lumotlar tahlili amalga oshirish orqali to'g'ri qarorlar qabul qilina oladi. Men o'ylayman, O'zbekistonda ham hukumat to'laligicha raqamli holatga o'tadi. Tadbirkorlarimiz to'laligicha avtomatlashgan, demak, tizimlarda ishlashadi. Va hayotimizda ham hamma jabhalarida raqamli texnologiyalar kirib boradi. Va ikkinchi o'zim to'ldirgan savolga aytadigan bo'lsam, butun dunyoda o'zbeklar kimlar degan savolga hozir qo'l mehnati bilan yordam berayotgan ishchilar, bularni men qoralamoqchi emasman, lekin men xohlardimki faqat qo'l mehnati bilan emasdi, o'z intellekti bilan, o'z aqli bilan shu raqamli texnologiyalar sohasidagi eng ilg'or mutaxassislar shu o'zbeklar, o'zimizni yoshlar bo'lishni xohlayman va shunga bel bog'laganmiz. Xudo xolasa bu narsa
bo'ladi. Bunga mening ishonchim komil. Nimaga ishonchim komil? Sababiki bizani xalq 36 million 40 millionga yaqin xalqimiz bor. Bu xalqni qonida bu shunchaki gap emas. Matematiklar qoni bor. Bu xalq hali o'zini topadigan bo'lsa, butun dunyoga o'zini so'zini aytadi va bunga mana bir iymonim ham ishonchim ham komilki, xudo xolasa bu narsa sodir bo'ladi. Keyin mana o'sha urush boshlanganidan keyin bizdagi ba'zi bir biznesmenlar bizga bir holat yaxshi bo'ldi, chunki juda ham kuchli bo'lgan IT ishlinglar bizning davlatimizga keldi va biz ulardan o'sha kamroq avval berishimiz mumkin bo'lgan puldan kamroqqa ularni ishlatishimiz mumkin deyishdi. Masalan, kamroq pul necha pul desam 5-6 ming dollar deyapti. Bitta IT ishlingini o'sha Rossiyadan kelgan avvalgi narxi qancha bo'lgan uni desak 12 ming 20 ming o'rtasida bo'lgan deyapti. 12 ming 20 minglikni 5-6 mingga ishlatyapti. Endi ular majburiy ixtiyoriy ishlayaptida. Bizni o'zimizda ham ayni paytda O'zbekistonda ham shunaqa darajada pul topadiganlar bormi? Juda ko'p. Mening do'stlarim orasida o'sha O'zbekistonda turib, oddiy freelancer, TopTal degan tarmoq bor. TopTal tarmog'ida O'zbekiston regioni uchun o'rtacha soatiga 25 dollar oylik to'laydi. O'rtacha. O'rtacha. Bu degani oyiga 6-7 ming dollar degan. Oy 6-7. Bunaqa yoshlar juda ko'p. Faqat ular o'zlari siz aytganingizni jim bir chekada o'zlarini ana eng zo'r mashinalar minib yurishibdi. Unaqa yoshlar juda ham ko'p. Lekin boyagi savolingizga to'g'ri, ular ma'lum bir muddat kelishdi, hozir yana qaytishyapti. To'g'ri. Va so'nggi vaqtlarda juda ko'pchilik o'zini o'sha ular uchun kimdir ota-onasining qistovi bilan, kimdir o'zini haqiqatdan bir qiziqishi bilan, kimdir faqatgina pulga qiziqib IT ga o'rayapti o'zini. Ya'ni qo'shiron ochida. Bu qay darajada o'sha qay darajada shu shunaqa ko'p odamga IT da ehtiyoj bor. Hali ehtiyojlar to'lmagan va yaqin oraliqda umuman to'lmaydi ham. Va birinchi narsa o'rganayotganlarning hammasi ham aytishnik bo'la olgani yo'q. Bu narsani ham aniq aytish kerak. Aytishnik bo'layotganlarning hammasi ham, demak, hali ish o'rinlari yetarlicha. Men shunaqa firmalar bilaman. Yevropada, Hindistonda, Xitoydagi firmalar, mana bitta misol keltiradigan bo'lsam, Hindistonda Infosys degan kompaniyasi bor. Ularni shu aytishniklar bilan, IT consulting bilan shug'ullanishadi. İşçilerinin sonu 270 bin nefer. Ve onlar her yılı özlerinin ofisleri var. Bütün dünyada 50'den artık ofisleri var. Her yılı katta demek iş oranlarını açar. Bize tayarlayan 1000-2000 nefer fakat mahalli bazar getirdi halas. Bütün dünyaya çıkış için hali iş oranları yeterliyce. Onun için bemala korkmasından organize mümkün. Bizni IT ishlinglari dunyo darajasidagi bilimi qay darajada uyaltirib qo'ymaydimi chet ellik bilan solishtirganda? Bizani yigitlarimizda bemalol yetadi, chunki to'g'ri, juda ham katta raqamlarda emas, barmoq bilan sanarli darajada bo'lsa ham ko'p IT mutaxassislarimiz chet el firmalarida ishlashadi. Va ular o'zlarini hozir bu ham bir mana rekruterlar, ishga qabul qiluvchilar qayerlardan ishchilarni qidirishadi. Ular mahalliy kompaniyalardan qidirishmaydi. Ular o'sha o'zlarini radarga tushadigan kompaniyalardan qarashadi. Masalan, O'zbekistonga kelgan IPAM'ga, Exadel'da, Yevropan kompaniyalariga. Bizani yigitlarimiz shu saviyaga bitta sakrab olsa bo'ldi, yo'g'on tortib ketishadi, xudo xolasa. Shuning uchun mana ko'pchilik yoshlarda yana bitta feedback berib ketadigan bo'lsak, ko'pchilik yoshlar ishga kirishadi-da boshlanishiga 500-600 dollar bir oylik oladigan bo'lsa, qorni to'yib qolish kerak emasdi. Endi men boshlamoqchi deyapman. Qo'polroq ma'noda aytaman. Qo'polroq ma'noda deyapman. Qorni to'yib qolish kerak emas. Ular har doim o'zlarini ustida ishlash kerak. Ko'proqga loyiqlikni isbotlash kerak. Va o'zlariga aniq karyerasini o'sish vektorlarini belgilab olish kerak. Va o'sha vektorlarda o'zlariga qanaqa kompetensiyalar va qanaqa bilimlar kerak bo'lishini belgilab olish kerak. Va shu bilimlarni o'rganish uchun platformalarda bilimlar juda ham ko'p. Va o'zidan o'sib borgan sari, ularda har bitta trampolin sakragan sari,
ularda yangi imkoniyatlar ochilib boraveradi. PDP Akademiya haqida qachon bilgansiz? Qayerdan bilgansiz? PDP haqida bakalavrda o'qib yurgan paytlarimda. Qayerda o'qigansiz? Toshkent Axborot texnologiyalar universitetida o'qiganman. Da. Bakalavrda o'qib yurgan paytlarimda ishlardim. Yurda o'qishni o'zim orzu qilardim. Potom bir kuni Unicorn loyihasi ochilib qolgan, o'shanga topshirib, hozir bitirib chiqaman. PDP Akademiyasi u biz karantin paytida hamma joy yopiqligida o'sha onlayn formatda o'qiyamiz, bootcamp kurslarida. Adashmasam 2020-yilda karantin endi boshlangan vaqtda men institutga topshirishim kerak, o'sha vaqtda uydagilarga aytganman, narxi qimmat deyishgan va qo'yish olmagan. 1 yildan keyin PDP Unicorn grantini ta'sis etganda o'sha vaqtda kelganmiz. O'zim oldin ya'ni PDP'ye kelishdan oldin Android dasturlash tilida, desktop dasturlash tilida dasturlar yaratib ko'rgandik. Lekin nima deydi, asal joyi deydi, hamma narsani shirin bol joyi, ya'ni bekinchilikda tushunib qolganimizda keyin qatta eng zo'r javob bekin darslar o'tiladi. И Farg'onadan Toshkentga kelishimga ham sabab shu bo'lgan. Ha, siz Farg'onadan kelgansiz. И universitetda 1 yil akademik ta'til olib, kelib o'qiganman. Universitetni ham o'qishni qoldirib, PDP'ga kelgansiz. To'g'ri. Xo'p, PDP'ni, akademiyani o'zi ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib turardim. Ayniqsa shu PDP akademiyada shu Unicorn granti haqida aytadigan bo'lsa, o'zi shu Unicorn granti bitiruvchisiman. Buni shu Telegram ijtimoiy tarmoq orqali dastlab ko'rganman va shu yili bakalavr tugatib, uje magistraturaga topshirish yili edi va Toshkentga keladigan bo'layotgandim uje Toshkentga magistraturaga topshirishga. Va shu paytda menda shunaqa niyat bo'lgan, bilimlarimni shu masalan to'g'ri bakalavrda IT sohasiga qiziqib, ozgina bu fundamental bilimlarni olganmiz boshlang'ich, lekin bu bilimlar to'liq masalan professional darajada ishlashga o'zimda yetarli bo'lmagan, ya'ni o'zim to'liq qanoatlanmaganman bu bilim. O'zim shunaqa o'ylaganman va Toshkentga kelib shu PDP akademiyadagi shu Unicorn grantni eshitgandan keyin bunga topshirib ko'rish niyati paydo bo'lgan va dastlab ariza topshirib, keyin o'rtada o'zini nimalardan o'tib, bosqichlardan o'tib, jarayondan o'tib, keyin shu grantda o'qiganman. Java Backend Development kursidan. IT qiziqish boshlagandan keyin IT'ga o'qitadigan o'sha akademiyalarni, o'quv markazlarini izlab ko'rganman. O'shanda PDP'ni kuzatib yurardim, onlayn kurslarni o'qib ko'rgandim. Keyin karantindan keyin o'sha bootcamp kurslar bo'ladi PDP'ni. O'shanda o'qishni niyat qilib yurgandi, yozdi. O'sha Unicorn loyihasi haqida e'lon qilishgan. Shu bilan sentyabrda kelib Unicorn loyihasida 10 oylik kursida o'qiganman. PDP'ni shu tanishlardan maslahat berishgan, shu tanishlar orqali kelib hozirda o'qidim. Feruza aka, yana bir narsa borki, masalan, boshqa kasblarda ana o'sish tempi, ana rus tilida aytadigan bo'lsa, karyerni rost juda ham sekin bo'ladi-da. Deylik, davlat ishxonasiga ishlaydigan bo'lsa ham, yiliga 20%, 30% o'sishga erishadi. Yillar davomida tajribaga borib o'sadilar. To'g'ri. Lekin IT'da unda emas. IT'da o'sish juda ham tez. Deylik, bu yil 600 dollarlik oylik olayotgan bola 1 yil ichida o'zini ustida ishlasa middle bo'ladi. 2-yil yilda 1.5 ming dollar oladi. 1.5 ming dollar olayotgan bola o'zini ustida yana 1 yil ishlasa 2.5 ming dollar oladi. 2.5 ming dollar olayotgan bola o'zini ustida ishlasa katta kompaniyalarga sakrashi mumkin. Katta kompaniyadan teparoqqa sakrasa сразу karyer rost ko'ryapsizmi? Karra-karra. To'g'ri. Boshqa karyeralarda esa biroz sekinroq. Shuning uchun IT'ni tanlash nafaqat moliyaviy tomondan, balki karyerasini tezroq o'tish nuqtai nazaridan ham ularga foydali. Odilbek aka, Modul 5 degan bir o'sha yoshlar ittifoqini bir loyihasi bor, yaxshi loyiha va o'sha yerda bir gap aytganimda biroz tanqidlarda qolib ketgan edim. Ya'niki, o'sha ko'pincha bizni yigitlarimiz o'sha o'qishga kira olmasa, o'sha yigitlarimiz Rossiyaga ketib qoladi, qizlarimiz turmushga chiqib qoladi, turmushga chiqib ketadi. Shu ota-onasi asosan shunga yo'naltiradi. Aslida u yo'ldan borish kerak emas, imkon qadar o'sha o'qishga kirishga harakat qilish kerak, chunki shunday bolalari bilaman, o'sha birinchi o'zi qanaqadir ishtiyoq bilan Rossiyaga ketadi-da, keyin majburan boradi. Keyingi safarlar majburan, birinchi ota-onasi qo'ymaydi, yo'q, o'qi deydi, boshqa deydi.
Ve ben o şeyinde ne demekçi bugün ben okuyan, okup, şu yurda özünü devletide işleyip, hareket kılgın odam barbir yakşı Rusya'ya borup, nimadir bir ağır kol mehnatiga asoslangan işler qilgandan ko'ra. Çünkü ben bunu aytishga manan hakkım bor deb o'ylayman. Sol otamam, onamam uzoq yillar Rusya'da işlegan. Bu u tanqiddan o'zi aytmoqchi emas edim. Shunaqa misol uchun maktabni tugatdi, qaysidir o'qishga kira olmadi. Lekin uni o'qishga qobiliyati bor. Lekin majburiy ixtiyoriy Rossiyaga ketmoqchi bo'lgan bolalar bor. Shularga qanaqa bir yechim bera olasiz? Endi buni to'g'ri tushunishlaringizni xohlayman. Baribir o'qimishli bo'lib, o'sha imkon qadar o'qib, o'zimizni davlatimizda 500-600 dollardan boshlab oylik olgan yoki mayli Rossiyaga ham borishsin, aytishlik bo'lib borishsin misol uchun. Shu ma'noda gapirmoqchi bo'lganman. Gapimni qaysidir qismi qolib ketgan, endi ichimda qolib ketganligi uchun qanodir boshqacha bir emotsiyaga yetib borgan ularga va qaysidir odamlar tanqidiy bir fikr yozib qoldirishgan. Oliy ta'lim kerak emas, oliy ta'limni bir tiyinlik ahamiyati yo'q degan bir fikrlar bor. Bu fikrga to'g'risini aytaman, nima deydi? Men o'zim qo'shila olmayman. Nega? Chunki qishloqdan kelganlar biladi, agar qishloqdagilar o'g'il bolalar o'qishga kira olmasa Rossiyaga ketadi, qiz bolalar o'qishga kira olmasa erga tegib ketadi. To'g'rimi? Shunaqa. Shu borada fikringiz qanaqa yoki men rostdan noto'g'ri fikrlaganmanmi? Feruz aka, rostdan ham bu mavzu men uchun ham juda ham og'ir mavzu. To'g'risi bu mavzuda gapirish oson emas. Chunki gapirmaslik ham noto'g'ri bo'ladi, gapirish ham noto'g'ri bo'ladi. Ochiq aytaman, qo'poroq bo'lsa ham o'shalar bizani boqyapti. Bu narsani ochiq aytish kerak. Lekin boqyapti deb turib, ularni qora mehnatda u yerda qoldirishimiz ham ularga nisbatan bizani adolatsizlik qilayotganimizni bildiradi. Bu narsani ham aytishimiz kerak. Mani yaqin va uzoq qarindoshlarimning ko'p qismi Rossiyada, Qozog'istonda qora mehnat bilan mehnat qilishadi. Ular bilan aloqada bo'laman, suhbatlashaman. Ichim og'riydi, chunki ularni mehnat qilayotgan sharoitlarida men o'zim tasavvur qila olmayman. Ochig'i, men o'zim tasavvur qila olmayman. Ularni yashayotgan, ularga qilinayotgan muammolarni men ko'tara olmayman. Ochiq. Endi shunaqa davrlar bo'ladiki, shu narsalarga majburmiz, lekin bu narsani o'zgartirishimiz kerak. Qanaqa o'zgartirishimiz kerak? O'zgartiradigan narsamiz bitta va yagona yo'lim bu. Bu ilm. Ilmda ham endi mashaqqat ikki xil mashaqqat bor-da, bu jismoniy mashaqqat bor. İkinci mashaqqat ilm yo'lida mashaqqat bor. Ular jismoniy va ruhiy mashaqqatni juda ham kattasini qabul qilishyapti. Begona yurt, begona insonlar, ham ruhiy, ham jismoniy bir og'irlik ularga qilinayotgan muomalalarni ko'rib yuragingiz og'rib ketadi, ochiq. Endi shu mashaqqatni o'rniga mana bu joyda ilm yo'lida mashaqqat qilish osonroq emasmi degan bir haqli savol tug'iradi. Men o'ylaymanki, inson agar shu ilm yo'lidagi mashaqqatni tanlaydigan bo'lsa, ular mana bitta kesib aytaman. Mana rahmatli xolamni bir o'g'li va o'g'illari bor. Mendan yoshlari katta, maktabda zo'r o'qiganlar. Matematikani, fizikani zo'r o'qiganlar. O'sha vaqtga universitetga yetarli ball to'pla olmaganligi sabab universitetga kira olmagan va universitetga kira olmaganligi sababli shunaqa ustachilik, dehqonchilik, chorvachilik ishlari bilan shug'ullanishga majbur bo'lgan. Va hozir ular Rossiyada mehnat qilishyapti. Lekin o'sha insonlarni iqtidori to'g'ri yo'naltirilganda hozir yaxshi pozitsiyalarda ishlaydigan insonlar bo'lishga loyiq insonlar deb bilaman-da. Shunaqa insonlar bormi? Kelinglar, biz to'g'ri yo'l ko'rsatamiz. Shu mashaqqat. Keyin Feruz aka, qarorlarda men har doim boya strategik deganimda har doim qarorlarimni ikki turga bo'laman. Men qarorlarda kichkina vaqtda yutqizsam ham, uzoq vaqtda yutadigan qaror bo'ladigan bo'lsa qaror qilaman. Agar qisqa muddatda yutsam ham, uzoq muddat yutqizadigan bo'lsam, bunday qaror bermayman. Nima uchun aytayapman? Men o'ylaymanki, og'ir mehnat qilish qisqa muddatda yutsangiz ham, uzoq muddatda yutqizadigan qaror. Chunki odamni jismoniy mehnatga layoqati chegaralangan. 40 yosh, 45 yosh, balki uzoq bilan 50 yoshgacha borar. Undan keyin yana umrimiz 70 yoshgacha 20-30 yil umrimiz bor.
Ben öyleyim ki ilim yolu kısa onda yutkuzuşuz mümkün. Yutkuzuş degen de bu ne demek? O şey vakti siz pul tapa olmasınız mümkün. Yaxşı yiyip içe olmasınız mümkün. Yaxşı davralarda bula olmasınız mümkün. Lekin öyleyim ki bu yutkuzuk uzoq muddatda foyda beradi. Uzoq muddat deganda faqat o'zingizni, hayotingizni oxirigacha demayapman. Balki ertaga farzandlaringiz ham ilm yo'lini tanlaydi. Bu balki to qiyomatga qadar farzandlaringizgacha ta'sir qilishi mumkin. Chunki men o'ylayman, hammaga mashaqqatli bo'lsa ham ilm yo'lini tanlashni maslahat qilaman. Bu nafaqat IT bo'lish shart emas. Istagan yo'l bo'lishidan qat'iy nazar aqliy mehnatimizni ishlataylik. Şu aqli mehnatimiz orqali pul topaylik va shu orqali biz rizqimiz topaylik. Hozir qayerda ishlayapsiz? O'zimman tugatgandan keyin qayerlarda ishladingiz? Tugatgandan keyin men ishlar qilib bankda ishlab ko'rdim, Xalq bankida. EPAM'da 1-2 oyani stajyor bo'lib o'qib, o'sha o'zini kurslarda o'qib nima qildim va hozir Upwork freelancer. Hozir o'sha freelancerlikda soatli to'lanadigan ishlarda ishlayman. Ikkita kontraktim bor. O'sha ikkalasida ham yaxshi pul to'lashadi. Hozir o'zi bitta joyda ishlaganman. Yaqinda bitirdim. Aprelda bitirdim. Undan keyin KDB, Korean Development. Mana shu aprelda bitirdingiz. U 2 oy, 3 oy bo'pti. Bitirib o'q, ishga kirdingiz. Ha, aprel emas, aslida iyunda bitirishimiz kerak edi. Men aprelda ishga kirib ketganman. Qolganini o'qimaganman. Hoy. Kurslarni hozir shu Korean Development Bankda 3 oydan beri ishlayman. PDP'ni tugatib Ну tugatmasdan egzadelda ishlab kelyapman. Hali tugatmasdan. 5-chi oyda adashmasam. Qoy. O'zi necha oylik edi? 10 oylik edi kursi. 10 oylik. Egzadel bu consulting kompaniya, ya'ni Amerikadan loyihalar olib, boshqa davlatlardan programmistlarni ishga olib, loyihaga programmistlarni joylab qo'yishadi, programmistlar ishlashadi. PDP Academy'da Unicorn granti ochilganda birinchi nimasida yutib olib Frontend bootcamp'da o'qib bitirdim. Shu bitirgandan keyin ish izlab boshladik va shu 1-2 oylikda ishga joylashdim Fido biznesga. Frontend dasturchi bo'lib ishga kirdim. Mana уже 1 yil bo'ldi ishlatganimga. Xo'p, ishga kirishdan oldin bizda lab deydi, ya'ni stajyor sifatida o'qishimiz kerak edi. 4 oy davomida, aprelda kirgan bo'lsak, 4 oy stajyor amaliyotchi bo'lib ishlaganmiz. Keyin avgust oyidan ofitsialni shu ishga qabul qilinganmiz. O'zim shu o'qib yurgan paytimda 2000 shu o'tgan yili shu o'qish o'qiyotgan paytimda o'sha 6-chi oy ketayotganda adashmasam o'qishdi. O'zi o'qish umumiy 9 oyga mo'jallangandi. Va 6-chi oyda EPAM Systems kompaniyasiga stajirovkaga kirganman dastlab. Shu bu jarayon shu o'tgan yil mart oyini oxiri shu aprel oyini boshlardi edi. Va unda shu avgust oylarigacha stajirovkada o'tganman. Undan keyin esa EPAM'da dars ishlash niyati bo'lgan, lekin shu har xil faktorlarga bog'liq EPAM'da shu shu vaqtlari proyektlarni kamligi, ya'ni bu albatta tashqi faktorlarga yoki man bizga bog'liq bo'lmagan faktorlarga albatta aloqalar. Shuning uchun keyin lokal kompaniyalarga ham ishga topshirib ko'rganman qo'shimcha va har xil joylarga topshirib ko'rganman. Adashmasam shu bir oyda даже shu plus minus bir oyda 5-ta joyga ishga kirib qo'yganman rost shu paytda. Bir paytni o'zida 5-ta joyga bo'lganda qanaqa уже emas. EPAM'da ham nimada turgandim, stajirovkani tugatib, rezervda turgandim birinchidan. Keyinchalik shu yaqinda shu paytlar ochilgan bitta kompaniya bor, Jayhan Developers degan. Unga ham ishga o'tganman. Keyinchalik shu Mobile Kassa degan kompaniya bor, unga ham shu backend sifatida ishlaganman. Keyin Diasa degan yana bitta xalqaro kompaniya bor, ya'ni Doing Software Right degan kompaniya. Unga ham ishga o'tganman va oxirgisi shu hozir ishlayotgan, o'zim ishlayotgan Belisimo PCT. O'qish tugagandan keyin endi o'qish jarayonida biz intervyularga borishdi, o'sha ishga topshirishni boshlaganmiz. O'sha o'qish tugamasdan 1-2 oy oldin 2-ta 3-ta joyga topshirganmiz. O'talmaganmiz, yiqilganmiz. Keyin oxiri shu hozirgi ishlab turgan joyimga ishga qabul qilinganman. Kurs 10 oylik bo'ladigan bo'lsa, 9-chi oyda bitta kichikroq kompaniyaga stajirovkaga ishga kirganman. U yerda 3 oy ishlab, keyin 4-chi oyga Xalq bankida 2-chi oyda oylik to'lamagan, 3-chi oyda hozirroq oylik bergan.
Meni o'zimda unchalik katta muammo bo'lmagan. Hali kursni bitirib-bitirmas, EPAMda o'zida ishga joylashganmiz. EPAMda o'zim laboratoriya treninglaridan o'tib, EPAMda o'ziga ishga kirganmiz. Ko'pchilik boshqa tanishlarimda ham unchalik muammo bo'lmagan. Ba'zi bir odamlarda bo'ladi, endi bu vaqtinchalik boshda qiyinchilik bo'ladi, lekin aynan o'zimda unaqa qiyinchilik kuzatilmagan. Mana yaqinda 3-4 yil bo'ldi. Qozog'istonda 52 nafar o'zimizning aka-ukalarimiz halok bo'ldi. Qanchalik o'zimizga og'ir bo'ldi. Yoki bo'lmasa u yerdagi vagonlarda yoki bir 5 kvadrat joyda 5 kishi yotgan holatlarni ko'rmaymizmi? U qanchalik og'ir. Shu narsani IT'da nima uchun IT'ga targ'ib bo'lyapti? O'zini mamlakatida, o'zini ota-onasida, o'zini o'rtoqlarining davrasida yashab, ishlab chet elda oyligini olish imkoni. Bu men utopiya haqida gapirmayapman. Bunaqa holatlar juda ko'p. Va shu narsalarni amalga oshirishini men tarafdoriman va shunga da'vat qiladigan narsam shu. Mana yana bitta narsa mendan ko'p so'rashadi, endi misol uchun ota-onangiz nechanchi yil deb. Dadam 73-yilda yildi. Hozir mana 2-3 kun avval 15-iyun kuni 50 yoshga kirdilar. 50 yosh. Yo'q, daraz yosh ekan dedi. Endi yoshini eshitib yosh ekan dedi. Lekin dadam 17 yoshidan juda og'ir mehnatda, eng og'ir yuk ortuvchi bo'lib ishlaganlar, o'sha Toshkentda va Rossiyada uzoq vaqt ishlaganlar, juda katta davlena bilan yuradilar. Juda katta davlena bilan yuradilar. Misol, buni prosta aytish oson, lekin o'zlarini tanalarida o'sha dardlarini o'zlari biladi faqat. Biz endi buni qaysidir qismini bilamiz xolos. Aytmoqchimanki, o'sha imkon qadar o'qish imkoniyati bo'lsa, endi sizning gaplaringiz o'zi eng o'sha joyiga menimcha urildi, yaxshi gaplar bo'ldi. Keyin bir narsa, mana misol uchun kimdir o'sha yoshligi qiziqishi bilan ketib qoladi. Mana qanaqadir o'rtoqlarim bo'lgan, tanishlarim bo'lgan yoki shu deylik chet elga borib, shunchaki o'sha yerda kimlardir zo'r ta'riflaydi. Misol uchun mana Rossiyaga boradi-da, borib keladi bir o'rtog'imiz. Yo, u yerda zo'r ekan hamma narsa, qo'lingda pul bo'ladi. Endi u yoshda, endi hali yosh. Undoq bo'lar, bundoq bo'lar va shuni eforiyasiga uchadi-da bu boradi. Va vaqt mobaynida oila uni boshiga tushadi, boshqa bo'ladi, u bu xarajatlari ko'payadi va u narsa noto'g'riligini, ya'ni qiyin ekanligini bilib qoladi. Men bermoqchi bo'lgan savolim, kelinki bir 4 yil, 5 yil yoki 7 yil umuman bir boshqa qo'l kuchiga asoslangan ish bilan shug'ullandi va buni qiyinligini bildi, u IT o'rganmoqchi. Qay darajada unga oson yoki qiyin bo'ladi? Bunaqa keyslar ko'p. Men bitta keys aytib beraman. O'zlari ham ijtimoiy tarmoq aytganliklari uchun aytib beraman. Bizaga bir do'stimiz, endi hozir do'stimiz 2018 yil o'qishga keldilar. O'zlari 2-3 yil Moskvada ko'cha supurish bilan anaqa qilganlar. 28 yoshida, 2018, 28 yoshida IT sohaga kirdilar. IT sohaga kirib, 1 yil davomida mutaxassis bo'ldilar. O'zlari adashmasam psixologiya yo'nalishida ta'lim olgandilar. Oddiy o'sha rayonida oddiy yordamchi bo'lib yurgandilar. Rossiyaga borib 2-3 yil qilib pul topib qaytib keldilar. O'zlarining ichida shunaqa g'ayrati bor ekan, shu insonni juda yaxshi ko'raman. O'rganib 1 yil ichida 1000 dollar oylikka oylik ish topdilar. 1 yil ichida. 1 yil ichida. Va hozir O'zbekistonda oxirgi ishxonalari IPAM. IPAM kompaniyasi hozirgi kunda kam 2500 dollar oylik to'laydi. Juda zo'r. Va hozir ular Yandex kompaniyasiga ishga topshiryapti. Yandex kompaniyasida agar u yoqqa senior bo'lib o'tadigan bo'lsa 4-5 ming dollar oylik beradi. Va bu yerda ham bizada ham yana qo'shimcha ish sifatida ishlaydilar. Mana shu insonni bir namuna qilib ko'rsatamanda, chunki shu inson 3-4 yil Rossiyada ishlab, qora mehnat qilib qaytib kelgan. O'sha qora mehnatni og'irligini biladilar. Shuning uchun ham bu yerdagi mehnatni qadrini biladilar. Shuning uchun ham borini berib harakat qiladilar. Endi yana bitta ikkita kelislar borki, mana uzoq yaqin qarindoshlarim ichida shu og'ir mehnat qilib, og'ir yuklar ko'tarib, hali 92 yil bo'lsa necha keladi? 28, 30 kiradimi? 31 yosh. 31 yoshli bola grija bo'lgan. Hozir 5 kilodan ko'p yuk ko'tara olmaydi. Bu hali yana 30-40 yil umr kutib turibdi degani, Alloh umr bersa. Bunaqa holatlar qanaqa buni javob bo'ladi?
Çünkü ağır mehnatni ham anaqasi bor, javobi bor-da bu narsani. Çünkü bu yo'lni tanlashni ko'proq tavsiya qilgan bo'lar. Avval bu qiyin bo'lgan bo'lsa ham, hozir mana imkoniyatlar ko'p-ku. Hozir topsa onlayn ham o'rganish mumkin. PDP onlayn o'rganish mumkin. Lekin bitta narsani aytish kerak. Bu yerda onlayn o'rganish mumkin. Har qanaqa yo'l, lekin ilm bu intizom bilan. İntizam bo'lmaydigan bo'lsa hech qanaqa ilm o'rganib bo'lmaydi. Katta xohish bo'lishi kerak. Katta xohish va intizom bo'lishi kerak. Xuddi shunday. Oxirgi vaqtlarda xususiy universitet ochish urfga kirdi, moda bo'lyapti. Xo'p, ko'payib ketdi haqiqatan ham. Bunga munosabatingiz qanaqa? Feruzaga bunga munosabatim ham ijobiy, ham salbiy. Ijobiyligi qanaqaki, hammada imkoniyat bor, oliy ta'lim bilan ko'pchilikda imkoniyat bo'ladi. Oliy ta'lim bilan demak, o'qish va shug'ullanish bu xursand qiladigan tomoni. Chunki raqamlar bilan aytadigan bo'lsak, shu xususiy ta'lim muassasalari ochilganiga qadar oliy ta'lim qamrovi 8-9% tashkil qilinardi. O'rtacha 1 million 200 ming abituriyent bo'ladigan bo'lsa, 100 ming talaba bo'lardi. O'tgan yili hali bu yil yakunlangani yo'q, 2022 yil oxirgi statistikalari bo'yicha bu qamrov 29-30% ga yetgan. Ya'ni shu 1 million abituriyent topshiratgan bo'lsa, 300 ming atrofida demak, talaba bo'lyapti. Bu xursand qiladigan tomoni. Xafa qiladigan tomoni mana bu narsani qo'rqmasdan aytamanki, bu yerda ta'limni birinchi o'ringa qo'ymasdan, diplomni birinchi o'ringa qo'yishni men yoqlamayman. Bu narsani o'ylaymanki, bu joyga qo'yiladi. Va bu yerda eng katta muammo xalq tilida deganda zavuchning ta'limida. Chunki yiliga 1-2 marta, 1-2 haftaga kelib diplom olishni, men mutaxassis diplom degani nima degani? Mutaxassis degani. Mutaxassis degani yiliga 1-2 marta kelib mutaxassis bo'lish mumkin degan narsani men hech qachon ishonmayman bunday mutaxassis bo'lishga. Va bu ham nimadan kelib chiqyapti? Bu xalqni shuncha yillardan beri diplom ehtiyojlari qondirilmaganligidan kelib chiqyapti. Shuncha vaqtdan beri insonlar diplom olish xohishi yuqori bo'lgandan kelib chiqyapti. Chunki avvallari mana hozirgacha ham bor. Diplom oila qurmoqchi bo'lsa, sovchilikka bormoqchi bo'lsa, diploming bormi, yo'qmi degan savol bo'lgan. Yoki bo'lmasam qanaqa ishga kirmoqchi bo'lsa, diploming bormi degan savol bo'lgan. Yoki diplom olsam bir gap bo'lib qolar degan qarashlar bo'lgan. Lekin bu qarashlar o'zgaradi va o'zgarib boryapti ham bugun. Men real keslab aytaman. Xolam yaqinda qizlarini uzatadigan yoshda edilar. Qizlariga sochlar kelyapti bir necha joylardan. Ko'p joyda aytayaptilar, diplomi bor yigitlar kelyapti. Endi xolamlar men bilan ancha yaqindan gaplashganlarga aytayapti, diplom bo'lsa nima bo'pti de. Qo'lidan nima ish keladi? Nech pul oylik topadi? Ertaga farzandimni ta'minotini qila oladimi, yo'qmi degan savol bo'ladi. Ya'ni diplom endi hech narsa. U diplom shunchaki qog'oz. Qog'oz bo'lganda, masalan, kulguli bo'lsa, karton qog'oz deydik-ku. Va bu diplom hech narsa hal qilmaydi. Endi sizni professionalligingiz, mutaxassis ekanligingiz, biror ishni qoyillata olishingiz, ishni bajara olishingiz muhim hisoblanadi. Nafaqat bu davlat sektorida, balki xususiy sektorda ham, hozir xususiy sektorda hech qanaqa diplomga qaramaydi. Siz mutaxassisligingizga qaraydi. Mutaxassismi? Ertaga o'sha kompaniyaga qiymat bera olasizmi, yo'qmi? Shu qiymatlar bera olishingizga qarab turib, siz demak, o'sha kompaniyaga nech pul maosh olishingiz belgilanadi. Endi diplom ega bo'lish nima degan? Diplomga ega bo'lish endi mana o'zingiz bilasiz, bizning davrimizda o'sha 8-9% bo'lgan paytda ham diplomi bor ishsizlar bormidi? Yetarlicha edi, to'g'rimi? Endi 30% bo'lyapti. Bu yil balki 40-45% bo'ladi. Endi diplomga ega bo'lgan ishsizlar ko'payib ketadi. Endi diplomga ega bo'lib turib ishsiz bo'lmasligi nima uchun nima bo'lish kerak? Endi siz shu 4 yillik vaqtingizni o'z aslida dastlabki 11 yilligini ham qo'shaman. 11 yillik va 4 yillik umringiz sizni kelajakdagi karyerangizni belgilab beradi.
ve şu davrda olgan bilimiz sizni keyingi kelajakda qancha maosh olishingiz ve qanday hayot kechirishingizni belgilab beradi. Sir bo'lmasa qancha pul topasiz? Daromadingiz qancha? Oyiga o'rtacha 2000 dan 3000 orasida. Bitta kontraktimda soatiga 25 dollar to'lashadi. Haftasiga 40 soat limit qo'yilgan. Ya'ni 40 soat ishlash qiyin, bir 30 soatcha ishlaymiz haftasiga. Mening oyligim hozir примерно shu 600 ming orasida. Qancha? 600 ming dollar orasida. 600 ming dollar orasida. Bu ishga kirganimizda hech kimga so'ramasdi, 600-700 olardik. 500 dan 1000 gacha topsa bo'ladi. Oylik faqat oylikni o'ziga bo'ladigan bo'lsa, o'zimiz sharoitda shu endi tajribaga qarab, bilimlarga qarab 5000 gacha chiqsa bo'lsa kerak. Buni hamma proyekt har xil, masalan, proyekt beradigan odam bilan gaplashasiz. Har xil proyekt, masalan, 3 oylik, 5 oylik, 6 oylik shunday proyektlar orqali nima qilinadi? O'rtacha har bitta dasturchi uchun 500 va undan ko'proqdan tushadi. Yangi boshlagan dasturchilar, hozir bilmadim, o'tgan yili men ishga kirganimda hammasi shu 400-500 dollar atrofida ish boshladi. Lekin bilimi va qancha proyektda ustida ishlayotgani o'sish darajasiga qarab bizni men ishlayotgan joyda nechta proyekt ishlayapti, qanaqa darajada o'syapti, berilgan topshiriqni qancha muddatda bajaryapti, shunga qarab har 2 oyda oyligi ko'rib chiqiladi, har 3 oyda oyligi oshiriladi. Lekin unga nagruzka qo'yilmaydi, ko'p proyektga qo'shib qo'yib nima qilinmaydi. Sekin-sekin. Masalan, men bittadan ortiq proyektda ishlamayman. Lekin oyligim 2 marta oshirildi shu muddat ichida. Taxminan necha pul oylik olasiz? Necha puldan necha pulgacha o'rtasini aytsangiz bo'ladi. Dollardan emas, bizada so'mda. Hozirda 7.5 million. 7.5 million so'm oylik olasiz. Umuman olganda, hozir 8 oycha bo'ldi ish boshlaganimga, ya'ni shu o'zim kompaniyamda ish boshlaganimga. Biz kompaniyada hozir junior lavozimdaman, junior developer. Bu lavozimda siz 500 dollardan 1000 dollargacha oylik maosh topishingiz mumkin. Ya'ni dastlab kirganingizda agar intervyulardan yaxshi o'ta olsangiz, sizga o'rtacha 500 dollar oylik taklif qilishadi va maksimal level ko'tarilganingizda u 1000 dollargacha ko'tarilishi mumkin. Endi shu juniordan middle yoki seniorga o'tsangiz, tabiiy ravishda 2x, 3x, balki 4x ham ko'payishi mumkin. O'sha unicorn grant qarzi qancha vaqtda qaytargansiz? 6 oyda. Shu kelishilgan oyda. Ertaroq qaytarsam bo'lardi, u jadval bo'yicha qaytarganman. Ha, unicorn to'loviga kelgan bo'lsak, 8 oylarcha ketdi, u chunki nima sababli bo'ldi? Farg'onaga qayta o'qishim tiklab, yerdagi o'sha o'zim kontrakt to'lovlarim, boshqa xarajatlar. Hozirda ozgina nimasi qolgan? Qolgan qismi, xudo xolasa, shu bir oyda tugatamiz. Xudo xolasa. O'zi shu 5-6 oy maksimal ketadi. 2 oyda to'la boshladik, lekin sentyabr oyining o'rtalarida o'zi 10 ta qiz bor edi, grant yutib olganlarning ichida shu 10 ta qizga 100% li nima berishdi. Ozod qilishdi, to'lovdan ozod qilishdi. Shuning uchun universitet tanlayotganda diplomni va uni kontrakt summasini qanchaligiga emas, sizni o'sha universitet sizga 4 yil davomida qanday bilim va qanday ishlarga kira olish imkoniyatini beradi. Mana shu kriteriyalar bilan, mana shu mezonlar bilan siz universitet tanlaydigan bo'lsangiz, shundagina ertaga siz adashmaysiz. Shundagina ertaga attang qolmaysiz. 4 yillik umr, mana ko'pchilik avval eshitardik, talabalik oltin davrim degan so'zi. Bu oltin, haqiqiy oltin davr. Lekin oltin davr degani bu yallo qilib o'tkazadigan davr emas. Oltin davr degani haqiqiy professional bo'lib, mutaxassis bo'lib, o'z ishining ustasi bo'lib, ertaga bitta ishni qattiq mahkam bog'lay oladigan inson bo'ladigan davr va shu davrni o'tkazib yormaslik kerak. Shuning uchun diplomga emas, siz asosiy urg'uni mutaxassislikka, professionallikka urg'u berishingizni ko'pchilikda shu narsani kutardim men. O'zingiz diplom olganmisiz? Diplom, menimcha ilovasini olgan bo'lsam kerakdir. Lekin diplomi menim uchun universitetda turgan bo'lsa kerak. Shu o'zim qo'lga ushlab ko'rmaganman. Shunaqa. Ya'ni karton deganingizdan keyin mayli endi shart emas degan fikr keldi. Odirbekka kattakon rahmat suhbat uchun. Mana bir necha kun siz bilan bo'ldik. Faoliyatingiz juda ham og'ir ekan, to'g'risi.
Havas qilgan nuqtalarim juda ko'p bo'ldi, lekin ish rejimi juda qattiq va juda ish ko'pligidan to'g'risi biroz qo'rquvman bo'ldi. Qiyin ish ekan haqiqatan. Shu uchun aytilsa kerak, haqiqatan bu sharafli ish. Xayrli bo'lsin ilohim. Bizda shunaqa bir an'anamiz bor. Omadli, muvaffaqiyatli tadbirkor bilan intervyu qilganimizda albatta shu obunachilarimizga intervyu o'z yo'liga katta bir manfaat bo'lsa, yana bir moddiy ham qanaqadir rag'batlantirish yaxshi ko'ramiz. Xo'p bo'ladi. Hop, shu o'rinda aytdim, o'sha imkon bo'lsa shu 3 ta yaxshi bir sovg'a hozirlasangiz va obunachilarimiz aynan Intro TV kanali obunachilarini bizga qanaqadir bir rag'batlantirsak dedim. Hop. Nima qilaylik, aka? Mana o'zingiz ayting. To'g'risini aytaman, bu intervyumiz juda ham ommalashishini xohlayapman, chunki baribir kelajak IT'de hamma millionlab o'zbeklar IT'ni juda bir mukammal o'rganib, dunyo miqyosida ishlashini juda ham xohlayman. Shu uchun bu intervyumimiz ommalashish uchun kommentariya, layklar bosish kerak bo'ladi. Va keling shu intervyumimizdan o'zlariga olgan xulosalarini, bu faqat maqtovdan iborat bo'lmasin. Mayli qanaqadir tanqidiy fikr bo'lsin, boshqa o'sha intervyuni ko'rib, o'zlari nima xulosada bo'lgan bo'lsa, shuni kommentariya ko'rinishida yozib qoldirishdi. Siz ularga eng yaxshi bir eng zo'r o'zingizga yoqqan, balkim tanqidiy bo'lar, balkim bir yaxshi bir ma'nodagi fikrlar bo'lar, o'shalarga bir 3 tasini rag'batlantirsangiz. Faqat 1 oy ichida bo'ladi bu. 1 oydan keyin aniqlab o'zingiz o'sha sovg'alarni xudo xolasa topshiramiz va bu sovg'alarni topshiruvni Instagram sahifamizda e'lon qilamiz. Rasm ko'rinishida YouTube'da subscribe'da qoldiramiz. Xo'p, qanaqa sovg'alar beramiz? Xo'p, endi albatta bu video e'lon qilingandan keyin IT sohaga qiziquvchilar bo'ladi va men eng qimmatli bo'ladi deb o'ylayman. Birinchi o'ringa, ya'ni birinchi eng munosib topgan sizning kuzatuvchingizga biz tomonidan shu PDP universitetida 1 yil bepul mutlaqo o'qish imkoniyatini bersak, ya'ni buni qiymati 36 million so'mni tashkil qiladi. Demak, birinchi o'rinni olgan o'sha eng zo'r izoh yozib qoldirgan insonga 36 million so'mlik universitetda o'qish imkoniyati paydo bo'ladi. Xuddi shunday. Mana keling, ikkinchi o'ringa butun dunyodagi eng katta gigant brendlardan biri iPhone'ni, Apple'ni, iPhone'ni oxirgi modelini 14 Pro'ni xudo xolasa sizni kuzatuvchilaringiz biriga taqdim etamiz. Ikkinchi o'ringa shu iPhone'ning eng oxirgi modeli, to'g'rimi? Eng oxirgi modeli xudo xolasa bu ham qiymati ancha 1200-1300 dollar atrofida bor. Endi men iPhone ishlatmayman, shuning uchun bilmayman. Xo'p, uchinchi o'ringni ko'proq qilaylik, ko'pchilikka manfaatli bo'lish uchun. 5 ta 1 million so'mdan, demak, naqd pul ko'rinishidagi mukofotlarni taqdirlasak, ya'ni bu nima uchun? Bu bizani loyihani qo'llab-quvvatlash, do'stlarga tavsiya qilish, ularni bir yaxshilikni ulash ma'nosida yordam qiladigan bo'lsalar, xudo xolasa, bu loyihani qo'llab-quvvatlaganlarga shunday ko'rinish taqdirlashga munosib. Demak, 3-chi o'rinda 5 ta odam taqdirlanadi. Demak, bizlar hozir g'olibimiz 7 ta bo'lar ekan. Umumiy hisobda 7 ta bo'lar ekan va 5 million so'm pul har qaysi odamga 1 million so'mdan pul beriladi. Bu yaxshi bo'ladi. Ya'niki, balkim uzoq manzillarda bo'lsa, bemalol kartasiga ham tashlab berish bu qulay bo'ladi. Juda ham yaxshi, sovg'alar juda zo'r. Kattakon rahmat sizga. Xudo xolasa 1 oydan keyin sovg'alar o'zini munosib egalarini topadi degan umiddaman. Haqiqatan ham o'sha bu yerda o'qish ham bor, iPhone'ning eng oxirgi modeli va 5 ta insonga 5 million so'm pul miqdori juda ham zo'r bo'lyapti. Rahmat kattakon. Rahmat sizga. Manfaatli suhbat uchun kattakon rahmat sizga, aka. Ushbu suhbat mobaynida sizga bo'lgan hurmatim juda ham oshdi. Xudo xolasa bu yo'lda qo'limdan kelganicha sizni qo'llab-quvvatlashga harakat qilaman. Rahmat. Chunki o'sha minglab inson, millionlab o'zbeklar, yoshlarimiz shu sohada o'zini o'rnini topishini, shu sohada o'zini so'ziga ega bo'lishini juda ham xohlayapman va ochig'i sizni qadriyatlaringiz va sizni imkoniyatlaringiz, sizni o'ylagan niyatlar, rejalar bunga to'g'ri oborat deb o'ylayman va bunga xayr-xohman. Rahmat kattakon aka. Rahmat Feruz aka. Bir so'nggi so'z o'rnida men Intro TV jamoasiga bir minnatdorchilik bildiraman. Sababiki ilm bu mashaqqat yo'li va ilm orqali farovonlikni erishishning eng to'g'ri yo'llaridan biri va bu jarayonda
bir jamiyatni ilmli bo'lishida sizlarda ham katta hissalaring bor. Shunga bir sizlar bir da'vat qilib, ilm yo'li borligini ko'rsatyapsizlar. Va shu o'rinda bir so'nggi so'z o'rinida bizani PDP universitetini qo'llab-quvvatlayotgan do'stlarimiz, homiylarimiz bor. O'sha homiylarimiz 2023-2024 yil uchun 10 milliard so'm grant ajratganlar. Bu Toshkent shahrida talabalarni bir yil davomida bepul o'qishi, Toshkent shahrida yotoqxona xarajatlarini qoplash va 3 mahal ovqatgacha bo'lgan jarayonlarni, ya'ni ular hamma narsani unutib faqat ilm bilan shug'ullanishadi. Sizni kuzatuvchilaringiz orasida shu grantni targ'ibot qiladiganlar ko'paysa, yaxshilikni ulash agar o'zi shunga grantga munosib bo'lmasa, bu asosan ehtiyojmand oilalarni, iqtidorli farzandlari uchun mahallasida, yaqin yoki uzoq qarindoshlar orasida shunaqa insonlar bo'lishi mumkin. Mana bu yerda mana grant bor ekan, bir yil ichida to'liq mutaxassisgacha olib borishar ekan degan bir yaxshilik ulashishlarini xohlardik. Xudo xolasa siz bilan birgalikda shu ilm yo'lida birgalikda hamkorlik qilamiz degan umiddaman. Sizga tashrifingiz uchun, samimiy suhbatingiz uchun kattakon rahmat aytaman. Rahmat aka. Rahmat. Bular hozir Odilbek akadan katta narsa sotib olgani keldik. Hali yosh jurnalistman deman, uyalaman. Kullarım benim kullarım. Thank you.